Assalamu alaikum. Dünyanın arqası yerlerde yaşayotgan muhterem vatandaşlar, hammalarga Allah'ın salamı, rahmeti bolsun ki dayla ikram hoş geldinglar. Aziz qarindoshlar, bugun diqqatingizga mustaqil kuzatuvchi, yumshoq detal injener bo'lish ustiga boqmay, ziyolilar ichida o'ziga xos yo'l bilan aloqador chong turib kelayotgan, xalqimizga ozroq bo'lsin manfaat huquqasi ejib deb soatlarcha izlanib, har qaysi sohalarda ko'p qirliq ma'lumotlarni tatbiq qilib, biz uchun osonlashtirib, o'zimizning ona tilida, zag'ir tilida tushuntirish tirishayotgan ziyolilarimizdan biri bo'lish bilan bugun diqqatingizga Amerika jazolagan texnikalarga aloqador uchurlarni bermoqchi inshaalloh. Ekranimizda Mavlon Yasin efendim. Assalomu alaykum Mavlon aka, hoş geldiniz. Va alaykum assalom. Ufqa ikramlarga ko'p rahmat. Şu deymango bu aslında bugün ilaqi 11 bitimning 4-inchisi so'zlaydigandim. Ramzan iyi kelib qopdi. Tanqidlashni to'xtatay dedim. Hozir bu vatandagi xabarlarni berayotgan to'g'rilarni jiqib ketaylik. Uyg'ur TV bor, Istiqlol bor, Erkin Osiyo radiosi bor, yamayliq sudi hokimi bor, davlatdan kelgan uchurlar kunda bo'layotgan ishni beryotdi. Ularni qilmaydi dedim. O'sha bizning Uyg'urlar odatda qadam qo'yishga vaqti chiqmagan sohalardan bular bir tushuncha beray deb mushaqqa intilyapman. Endi biz Amerika doim deymiz, Amerika Xitoyga mandaq texnik jihatlardan, iqtisod jihatlardan jazobadi texnikadan deymiz. Shuni to'xtab qolamiz. Yani hech bir inch mazmun yo'qda, yana xudo o'xshash yomg'ir yog'di, ya yil bo'ldi degandekli gaplar o'chi. Yomg'ir yog'di, ya yil bo'ldi, yana kun chiqib ketdi, ko'zni chiqib ketdi degan gap. Men uchun qaysi bu masalan iqtisod sohalarida jazobadi deganda konkret uskunalar, texnikalar bir-birlab samaydigan narsalar chiqadi. Men Google'ga bu gapni izlab baqsam, jami Amerika Xitoydan jazolagan uskunalar, yumshoq detallar, uskunalar qattiq detal kirdi. 170 ekan. Bugun bir 10 nechta to'xtaymiz. Ularning ichida shuning orqali nurg'un yeni bilimlarni o'rganishga biroz foydasi bo'ladi. Asosiyatni shular qilishda bu jarayonda nimalarni qildi deb shoshqa ma'nolik konkret aşı birlar dikkat qilib bo'lsa hozir shu bir necha WhatsApp gruppasiga kirsanglar jidal majra tilishayotgan kichkina dalilinglar Barat ay kirdi, Barat oyni qisqarib Barat haftaga o'tib qoldik. Shuning uchun bugun bir bilim sohasida biroz so'zlash orqali hammalar biroz dalilinglar ta'til bo'linglar. Shu sababdan deb men 11 bitimni 4-insini tayyorlab qo'ygandim. Ama onu şimdi tanqidi paraqlar ko'p. Hamma xalq tanqidi paraqlarni va Ramazon oylar demaydi, chunki ro'zni 30 kun hamma qalam yig'iblar 30 kun masjidlar Qur'on o'qib, hadis o'qiblar, shuni bilan bo'lib ketadi. Shuning uchun hammalar ta'til shaklida bugun texnik to'g'riliq so'zlaydi. Hamma Amerikaning Xitoyning texnika sanoatini jazolaganligida uni yuzlab qaytarma hujum qiladiganligini bildirib, Xitoy Pan Akademiya raisi Baychunmen, Xitoycha Jungo Koshiyuan, 2022-yili 9-oyda shunday bayon ta'rifladi. Amerika Jungoning bo'ynini siqqan, Xitoycha kaboz deb olgan tizimlikni Jungo hukumati ilmiy tadqiqot vazifa tizimligiga aylantirishni qaror qildi. Bu qarorga asosan Jungo hukumati barliq tirishchanligini ishlatib, Amerikaning sanoat qamal qilish va muhim yadroliq texnikalarni tizginlash niyatini tizdan buzib tashlab, Jungoning asosliq tadqiq qilib, yetishdagi yetarsizliklarini to'liqlab, yeni texnika inqilobini boshlaydi. Bu yerda Baychunli kaboza degan so'zni yana bo'ynimizni siqdi degan so'zni ishlatdi. Bir odamning bo'ynini siqqanda u odam jon tolishadi. Bu masalaning qanchalik jiddiyligini va Xitoyga ajallik zarba berganligini bildirdi.
Lekin hammamiz Xitoyga shu fan texnik jihatdan Amerika jazo berdi deymiz. Lekin Amerika qaysi fan, qaysi texnika, konkret nimalardan jazo berdi? Buni cho'nqurlab tushunaylik. Mushundaq bir diqqat qilsak, o'zimizning nurg'un bilimi o'sishiga hamjihatdan jiq foydasi bor. Ham tinchab anglanmamışlarında mushtaq narsalar ansonlarga imkoniyat bor. Bularni omnibop tilda tushuntirish uchun yomon tirishib ketma. Xitoy masalan Xitoyning dilini siqqan tizimliklar qandaq turlarni ichiga oladi. Xitoyning bu sohalarda qaytarma hujum qilish imkoniyati bormi? 2018-yili Amerika Davlat fond tashabbus qonuni va eksport boshqarish islohot qonuni, 2019-yili Amerika sun'iy aqliy iqtidor taraqqiyot tashabbusi qatorliq qonun loyihasi va planlar orqali Amerika Xitoyning sun'iy aqliy iqtidor texnikasi, sun'iy aqliy iqtidor chip, mashina odam, kvantlik hisoblash, odam minosi bilan mashinani ulash, ilg'or material qatorliq 20 turdan ortiq yildan gulinayotgan va u texnikasiga sohasida eksport va texnika hamkorlikni chekladi. Bular Xitoyning ilg'or sanoatlariga çekilgan bu türlerini bugün tepsili sözlep ötümüz. Yani hazırgacha Amerika'nınki Xitoyga bergan qattiq detal ve texnika ve yumuşak detal ikki jihatdan bergan nimasi men hozirgacha izlaganim 107 ekan. Bugün bir 10 nechta to'xtaymiz. Xalqlar qiziqsa men davomli buni sözlep ötümen. Mushundaq inchiklab tushunganda biz Amerikani zodi Xitoyga nima jazo berdi, bu Xitoylarga nimashqa ajallik zarba bera oladi, bu Xitoylar buni nima uchun o'zi ishlayolmaydi degan savollarga javob berib o'tamiz. Birinchisi, rasm birga kela olamsiz. Shu litografik, mana mushat olsun. Birinchi litografik. Bu nur o'yma mashinasini deb qo'ydi. Bu mana rasmiy ko'rsatma intay murakkab mashina. Buni Gollandiyadagi 10 necha odam texnika mashina natija Amerikaning iqtisodiy yordami bilan necha yil qilib chiqadi. Bu bir mo'jiza. Bundaq bir texnikani yasab chiqishni xalqlar bir konversiya akilanmaganda bu bir zamonaviy mo'jiza bu. Hozirgi butun taraqqiyot qolinadigan mashina bu. Bunun lifografik mashina yerim o'tkazgich yana chip ishlab chiqarish va yasashdagi asosli uskunalarning biri. Uni chipning onasi deb ataydi. Chip shuni kesish orqali chiqadi. Bu bunisi chip yo'q. U butkul yerim o'tkazgich ishlab chiqarish jarayonining darajasini belgilaydigan yadrolik texnika mashinasi. Chip degani nurg'un darajasi oldu. Hozir ikki keldi. 13 xilq mashinalarning ko'nida yengilmoqchi nurg'un ilgirlash bo'ldi. Shuning ilgirlash chipning qanchalik darajasi ekanini mashina bekitdi va kesib chiqardi. U elektr, ximiyalik, optika, nur, issiqlik qatorliq asosiy fanlardagi eng yuqori texnikalarning yig'indisi. Bu mashinaning iliqlik va nozuklik darajasi intayin ustun. U chip iqtidorning yuqori chekini bilalaydi. Chipning cheki qanchalik yuqori bo'lgan sari hamma narsa shunchalik ilg'or bo'ldi. Chip degan hozir bunday sanoatning qiymi. Chip bo'lmasa uni uyg'urcha o'zakni deb qo'ydik. Chip deb ishlatayli turkiyaliklar chip deb ishlataydi. Lifografik mashina butun dunyoda faqat Gollandiyadagi ESML shirkati, Yaponiyadagi Nikon va Canon shirkati yasalaydi. Gollandiyadagi ESML shirkati dunyoviy nisbatning 87.4% egallaydi.
Çip degenge nanometre degan ismini ishlatadi. Masalan, ig'irlikni biz ishlatganda gram, kilogram, tonnani ishlatamiz. Uzunlikni ishlatganda metr, kilometrni ishlatamiz. Masalan, temperaturni ishlatganda 30 grad o'xshamagan o'lcham ishlatganda buningdan nanometr degan bir o'lchamni ishlatadi. Bu o'lcham degan 1 metrni milliardning biri qilib kesalay. Mandaysan ayollarning gaychichini 1 metr keldi mi, ayolning chichini 1 milliard parça qila oladi. Yana 1 million parça qila oladi. Bu qiladigan bizda masalan chichimizning qilinligi 60 ming nanometr kiloda. Bu bir xil o'lcham. Yopiq qilib aytsak, bu mashina bo'lmay chipni ishlab chiqargani bo'lmaydi. Chipning sifatini mushu mashina belgilaydi. Chip bo'lmasa bu dunyo to'xtab qoladi. Bu mashina to'xtab qoldi, ya bu korona texnikasi davra qaytib ketamiz. Bu mashina har birisi 100 million dollar. Shu pulni to'lab qo'yibmi ololmaydi. Sizlarning NSL shirkatida 10 necha odam ishlaydi. O odamning sizlarning shirkatning prezidenti maaşı bugungi kunda 1 yillik maaşı ash odamning 230 million yevro puli. Bir ay 1 yillik maaşı. Bu adı dünyadaki en çok şirketine birge aylanıp ketdi. Bu şirketninkini Amerika'nın West Point, West Bank dediğin bankası bularga şu 10 neçe yıl milyardlab dollarını bularga bergen çıkışta. Bunu Xitay hergiz işleyemeydi. Çünkü bunu pul bilanla hal kıladigan texnika emas. Gollandiya ESML şirketi o'ziga tayinibla bu yuqori texniklik nur o'yish mashinasini yarata olmaydi. Nurni o'yidi. Maning inchiligini ko'rsam, nurni o'yalansa inchikka nurni o'ydigan mashina bu. Bu mashinaning yasab chiqishi dunyodagi ta'minlash zanjiri sistemiga chetilgan. Her qanday bir detal ve halklar kam bo'lsa bo'lmaydi. Bu butun dunyoda mushundaq kelgan. To'g'ri so'zlab o'tganman. Bir tal litograf mashinaning ig'irligi 180 tonna keladi. İşçi zabcısı 100 mingdan oshadi. Siz habay ko'rgan yilqa rasmniki ashning ichida 100 mingdan ortiq zabchasi bor. Inchiligini bilsanglar bo'ldi. Buning asosli zabchaslari Yaponiya, Amerika qatarlıq tərəqqi qılğan dövlətlərdən keladi. Germaniya kamera linsi, kameranınki közəniga linsi və motorini təminləydi. Yaponiya alayda birikmə material bilan təminləydi. Amerika kontrol qilish yumshoq detali bilan ta'minlaydi. Navbatdagi eng ilg'or mushu mashinaning necha turi bo'ldi? Hozir eng ilg'orni EUV mashinasi deb ataydi. Bu mashinasi yasab chiqishda matematika, optika, nur, aqar jismlik mexanikasi, yuqori molekularlik fizika va ximiya, sirtqi yuz fizikasi va ximiya, nozik uskunalar, mashinsozlik, avtomatlashtirish, yumshoq detal, surat farqlantirish sohasi qatorliqlar ko'p xil en yuqori texnikalarni ta'minlab chiqadi. Shundan bilsiz, bu mashinaga qanchalik lazım zamondagi ilg'or ilm-fan texnikasini hammasi ishlatadi. Shu hamma olimlar mishaga yig'ilgan. Albatta, bu sohalardagi eng ilg'or texnika ixtisosliklarni talab qiladi. Bular mushuni qilish uchun butun dunyodagi eng ixtisosliklarni talab qilib keldi. Buni mashina ishlagan odamlarning hammasi millioner bo'lib bo'ldi hozir. Millioner emas, billioner bo'lib bo'ldi. Bunu Xitayda, bu mashina Xitay yo'q, buni Xitay ishlayolmaydi. Bu Amerikaning Xitayga bo'lgan birinchi jazosi. Bu mashina Xitay qilolmagandan Xitay hech qanday chipni ishlayolmaydi qo'ydi. Bu birinchi Amerikaning bergan qattiq degan ustuna jazosi. Ikkinchi Stanuka rasmni ikkiga aklalamsiz. Ha mana Stanokni bizlikni biror zavodlar bormiz. Ikki vaqtimiz insonlarning zavodlarimiz bunda birindan g'ar qilgan stanoklar batdi oddiy. Elektrondan ishib bunda qilgan. Shu stanok, Uyg'urcha stanok deymiz-ku, stanok zavodlarda kam bo'lsa bo'lmaydigan narsa. Tushuna. Odamlar stanok ishlatib chala mahsulotlarni kesish, ushlash, surish,
basqıçlar orqali har xil mashina zapchastlarni yasab chiqdi. Burun istisno zavodlar kirib baqqanmisiz? Zavodlar burun oddiy bir stanoklarda odamlar qo'lida harg'a qilib tushuklantish boshla qilgan. Stanok bo'lsa mashina yasaydigan mashina. Shuning uchun kishilar stanokni mashinaning onasi, yana ona mashina deb ataydi. Muşlar aşı bütün zapçaslarını şuyulup, inçlep kılsa maşini çıkmaydı. Hiç qanday zapças payda. Hazır pen texnikinin ve zavodlarının talebi naydı yuqori bulup, stanokka bulgan talep intayın inçik ve yuqori. Bu talabni qanoatlantirish uchun yuqori texniklik, raqamli kontrol qiladigan stanok barlıqqa keldi. Bu bütünler raqamli kontrol, rasm bildirilmay tursin, mana bu stanokni ko'rdinglar. Bu xil stanokning yuqori sur'atli, nozik, aqli iqtidorliq, birikma, ko'p o'qliq birlashma harakat, to'r xabarlashish, bu bevosita to'rlar bilan xabar qilaverdi. Jumlalar bular bütün to'rlar qatorliq olay deylikka ega, raqamli kontrol qiladigan iqtidorga ega. Bu deganlik siz bu yuqoridagi bütün narsa bu stanok kirsa, stanok uni raqamlashtirib, endi raqam orqali bu mashinalarni kontrol qildi. Bu xil raqamli kontrol qiladigan stanok bir davlatning stanok yasash kasbining dunyo bo'yicha stanok kasbida ilg'or bosqichga kelganligining simvoli bo'lib hisoblanadi. Stanok bo'lmasa hech qanday zavod bo'lmaydi. Bu xil stanok sistemasi bir davlatning aviatsiya, olam qatnashi, harbiy ishlar, fan tadqiqot, nozik uskunalar, yuqori davolash uskunalar, ig'ir tipdagi generator va piqirg'ich rotor, vor turbinlik rotor, cho'ng tipdagi dizel motor, chaynaklik, o'qi qatorliq kasblarga zo'r ta'sir ko'rsatadi va muhim rol o'ynaydi. Shuna xalq orada 5 o'qliq bostanlikchi 5 o'qliq bilan Amerika hammasi ishlaydi. 5 o'qliq birlashma harakat raqamli kontrol qiladigan oliy darajalik stanok texnikasi bir davlatning sanoatlashishining muhim belgisi qiladi. U bo'lmasa sanoatlashamaydi. Rasm ishga kiradi. Hemen bir şey yapıyorsun. Karanmışlar aldı stanoklar. Bir yer adam yok. Burun bizelik zavodlar köy haklar gırrrr kıldıgan. Hazır Xitay'ın şundan işleydi. Ulan yok. Yani bütün zaman işip ketken. Bular diye yere kadar mesela 1 metrle iş bulan 100 milyonga kimseleydi. İnç tüşüklenlik adam küzü yetmeydiğen tüşüklen tişeleydi. Bular hemmisi otomatik fakat da rakamlık arkasına kıldı. Bu stanoklar hemmisi bana müşter toğallar. Aşı her xil neslen yasağı gayları her xil zapçaslarını, oklarını, maşinler, ayrıplan oklarını, eyneklerini hemmisi yasavotgan stanoklar. Ma rasmdan ko'rsanlar bo'ldi. Yuqori texniklik raqamli kontrol qiladigan stanoklar. Bular butunlar raqamli odam yo'q bu yerda. Stanok hozir zaman yasmachilik degan vaqtimizda bütün zavodni ichiga olsinlar. Yasmachilikning asosi. Stanok bo'lmasa zamonaviy yasmachilikda bir qadamni ilgari bosolmaydi. Xitoy bundaq stanokni ishlab chiqarolmaydi. Navbatda Xitoydagi yuqori iqtidorli stanoklarning hammasi asosan Germaniya, Amerika, Yaponiya qatorliq davlatlardan import qilgan. Xitoyga bu stanok eksport qilishni cheklashning natijasi bo'lsa, Xitoy nozuklik va iliqlik darsi yuqori mahsulotlarni ishlab chiqarolmaydi. Bunchadan chiqarilmaydi hech qachon. Chiqqan qo'pol birimlar ishlaydi, ishlamaydi. Aeroplanlar, parxod hech nimaga ishlamaydi birimi. Xitoy o'zi ishlab chiqargan stanok tuvan darajalik stanoklarga ishlatadi. Haroning o'qi, velosipedning chaqi, bunday mandaq birimlarga Xitoy ishlatiladi. Aeroplan, urush aeroplan, homiy sun'iy hamra, boshqarilgan bomba, bundaq narsalarga zamonaviy kontrol qiladigan bunday zavodlarga ishlamaydi. Xitoyning nimasi yo'q. Hozir Amerikaning buni cheklashi Xitoyning mushaqdagi bütün ishni palashalar qo'yib qo'ydi. Bu uchinchi. Uchinchisi, rasm 4 ga kiradi. Muşu rasmni ko'rsatib oldi. Masalan, siz kompyuterni için, ya yo'g'on bir uskunni için, ya ma qo'l tilpinning kina için mushundaq narsani ko'rsizlar. Bu chip deydi.
chip o'zakni deb qo'ydigan uyg'urcha chip deb ishlatayli. Chip degan nima? Ben yaman to'g'ri so'zlab ketdim, biroz bugun tushuntirib o'tib ketay. Buni qisqa tushuntirib o'tay. Chunki hozirgi sanoat uchur davrining yuragi bo'lgan bu narsa bizning Sharqiy Turkistondan bilan hech munosabat. Xitoy o'zi ishlamaydi, lekin Xitoy bu material bor. Materialni böyle dünyadagi masalan hozir chip ishlangan materialni bunday siz az deganda 70% Xitoydan akildi buni. Bu Xitoy o'zining ichki torbitida Xitoyga mushu materialning 74% bizning Sharq Turkistondan chiqadi. O'ylab bakma, Sharq dunyodagi chipning materialning bunday so'z oz deganda dunyochasiz 60% bizning Sharq Turkistondan chiqadi. Men chip deganni buni hozirgi dunyoning yuriga qiynaymi shu. Biroz tushunib o'tib ketinglar va chipni chiqidan so'zlagan chip dedim, buni tushundirdim, biroz bugun tushuntirib o'tib ketay. Keng doirada aytganda bu dunyodagi barliq narsaning hammasi bu dunyoda masalan qattiq, suyuq, gazlardan tarkib topgan. Bu dunyo bütün olamdagi hozir bizga faqat 3 xil narsa bor. Biri qattiq, tosh, temir, taslagan, biri suyuqlik, may, suv, alayplamışda. Yani birisi gazlar. Gaz inecek bu dünyada osmonda. Gazlar tarkib topgan. İnsanlar bularni bu dünya bütün türlerini arasa 118 türge ayırıp her birisini kimyalik elementi deb ataydı. Ve bunu o'rta maktabda, har qanday o'rta maktabda kimyo o'qigan odam kimyalik elementlar davrilik jadvalida tunja tunishgan. Rasm 5 ga kiradi. Mana rasm 5. Mushuni har qanday o'rta maktabda kimyo o'qigan odam buni olib doktorlik ilmlariga uchun ilmsiz buni. Lekin bu jadvalni mushu o'rta maktabda ko'rsiz. Körimini İngilizce silikon deydi, deb ataydı. Ve kumda köp uçuraydıran kimiyalik element. Yani bu Arap'ın kumu yok ki cümle bizim taklimakan kumdan çıkıdı ki. Arap birinci dünya için kum, o kumda bu yok. Ve bizim bütün dünyanın teminatı çipten 61'sini bizim taklimakan kumdan çıkıdı ki. Silik ise bulsa insaniyet için en faydalı elementlarının biri. Yuqori saplıqdiki, altınlarının saplığı var, saplık emesligi bağlı, bu silitinin aşında silikonun silitisi. Bunun saplık dersi okşumaydı. Şarkı Türkistan'dan çıkan silikon en tayın saplık. Yuqori saplıqdiki silitisiga bor, fosfor ve arsen qatarlıq elementlar kirgizilgende, aşılabla birleştirgende, kompüter çip, torlaştırgan tokyeli, transistor, silitisi, iki kutupluq lampa, suyuq kristal ekran ve başka her xil elektronluq ve içiş yipiş sapçasının asasi materyali buludu. İç yipiş degan uyimizdeki lampışkin yip açıksa da bir yerle toxtab kalmayısınız. Ayrıklan düşkende hemmini içip yipilda süratmen işteyini ki bomba atqanda sunmayandan bu iç yipiş diye daim buptuğa en tayın çünkü teknik. Bunu kallanlar kısıkla ile öydeki lampın iç bilen toxtab kalmışsın. Silitisi bulmasa çip bulmaydı. Çip bulmasa fen texnikadaki terakkiyat asasen mevcut bulmaydı. Xitay üzünün bergen nimesi boyunca Xitay kıyılıvatkan silitisinin 74%'ni Şarkı Türkistan'dan çıkıdı. Bunu bilsenler buldu. Şarkı Türkistan'ın silitisi en tayın sapke cümle. Başka yetkilerinin mesela bunda bir tonlu silitisi kumlarını ekerse bunda bir 5 gram 10 gram çıksa bizden Şarkı Türkistan'da bunda 10 kilonun ekerse 100 gram çıkıdı. Şunçilik sapke. Çip bulsa elektron uçur kesbinin yadroluk asasi ve halkılık teknikisi.
Bir davlatning fan texnika amaliy kuchining va xalqaro raqobat kuchining muhim namoyandasi. Amaliyotda chip, kompyuter chipni ko'rsatibla qolmasdan yana ashyo laboratoriya va aqli iqtidorlik yonfun qatorliq boshqa mahsulotlarda ishlatiladigan turli qattiq detal chiplarni o'z ichiga oldi. Mushu qo'l tilpinimizni olsak, hozir ichida butunlay mushu chip bor. Chip bo'lmasa bu tilpin yo'q. Chip hozirgi zamon sanoatining ochlig'i deb ataladi. Ochliq bo'lmasa o'limiz, ha? Bu elektron kasbining o'ltishi bo'libla qolmasdan, ha? Elektron kasbining o'ltishi bo'libla qolmasdan yana davlatning strategiyalik ahamiyatiga ega ilg'or kasb. Bu chipchi qaranglar, chipni har qanday davlatning hozir birinchi darajalik strategiyalik materiali bilimi deb hisoblanadi, birinchi darajalik. Chip zamonaviy uchur texnikasi kasbiy bo'lish sifati bilan bir davlatning taraqqiyotida borgan sari muhim rol o'ynayotdi. Hamma narsa chipga qarab ketib bordi. Chipning ishlatish doirasi xiyla keng. Kompyuter, yonfon, hisoblovchi, televizor, mashina odam, uchqusiz aeroplan, yer supurgich, yiroqdan kontrol qilg'ich, havo tangshigich, kir olg'u, to'nlatqu, yiroqdan kontrol qiladigan aeroplan, DSL foto apparat, o degan sun'iy amrani aparatı, iPad, aviatsiya olam qatnashi, davolash uskunalar, cho'ng yo'ldagi qatnash chirig'i sistemasi qatorliq elektronlik mahsulotlarning hammasi chipga muhtoj. Yeni energiya sohasida shamol elektr bilan quyosh energiyasini elektr to'rga kirgizish va tok yetkazish xurishini azaytish jihatda chipni intayin muhim rol o'ynaydi. Men buni qisqa tushuntirib o'tgitay. Biz hozir ishlayotgan toklar tok elektr stansiyasi chiqdi. U yerda o'ylab generatorni pekirch og'riq elektrni xuddi bir suv eqimda eqib keladi. Har yerlar band, hamma taqtara tarqaydi, tarqab undan ko'ch-ko'chalar kirdi. Elektr ashunda xuddi bir o'stani ko'z oldinglarga akasalar bo'ldi. Elektr degan aşı bosh etgan zavodni mushta eqib chiqdi. Anandagi shahar-shaharlarga hamma yer to'r orqali tarqaldi. Ya kontrol qildi. Unga ma'lumotlar taqib inloqi uylarga bordi. Endi hozir lekin masalan hozir shamol bilan quyoshni energiya tok yasayotdi. Ular shamoldan mesela tok chiqsa, u yerda uyimiz udil kelmaydi. Ular cho'qim bir to'r orqali keladi. Ular qanday akildi masalan bir o'stan bo'lsa, jiroqdagi bir eriqni bu o'stanga akilish uchun siz o'ttirib bir o'smini eriq chepib, o'sini moyoqqa akilsiz. Bu quyosh bilan shamoldan chiqqan energiyani elektr yo'lga akilish uchun bular mushaqqa yuklab akilib, anandagi elektr stansiyasidan chiqqan to'r elektr to'riga kirgizib, xalqlarning uyiga olib boradi. Uyda mesela tepede bir quyoshni qilib qo'ysangiz, u tushib, avval elektr to'r sisini yaqinga qatnashib, endi sizni uyingizga kirdi. Buni qilish uchun o'sha chip orqali keladi. Xuddi bir kichik o'stani cho'ng o'stanga unsaz bir eriq qo'lab akelgandek, ma'ni qilish uchun o'sha chip eriqni o'rniga qo'yib akildi. Deganim shu, deganim o'sha shamol elektr bilan quyosh energiyasini elektr to'rga kirgizish va to'r yetkazish xurishini to'r mangan tok nesh jarayonda xurab azlayib manda azaytish jihatda chipni intayin muhim rol o'ynaydi. Uchur aloqa uskunasi sohasida kuchaytirilgan elektr kristal chip. Chipni kuchaytirilgan yaxshiligi bo'lsa, yuqori radiatsiya chidamliq iqtidorga ega. Aeroplan, sun'iy hamda har qanday ushgan narsa, dengizga narsa qattiq radiatsiyaga uchrab turdi. Agar ashning chidamliq beramsa, vayron bo'ldi. Mushu chip ashning chidamliq berdi. Bu xil chipni xabarlashish va ilm-fan sun'iy hamroning quvvatiga hamda aloqa sistemasiga ishlatadi. Nima xabarlashish deganda bu telefonni bu xayr xabarlash degan butun bizni hozir to'rdagi xuddi pidoyishkimizni o'ttiriki so'zlash,
Sunni Hamrodan kelayotgan xabarlar, mushlarning hammani xabarlashi tiyasini ichiga kirdi. Ularga ilm-fan Sunni Hamroning quvvatiga hamda ilm-fan Sunni Hamro osmonishga uning ma'lum quvvatli bo'lish kerak. Buningga chip xabarli chip sistemasiga ishlatadi. Nuqtadan nuqtaga xabarlashish. Xuddi ikkimiz bu nuqtadan bu nuqtaga xabarlashyapmiz. Mashhurning o'shar bularning hammasi chip orqali ma'lumdir. Sunni Hamro xabarlashish turlik radarni qo'yib bir nimalarni kelish ketib qolganligini uzunligini o'lchaymizga shu radar chip orqali bo'ldi va yeni sanoat qo'llanishchan programmlari bu xil chipdan ayrilolmaydi. Ahli iqtidor elektr to'ri sohasida hozir ahli iqtidor elektr to'ri butunlay ishda bo'lib ketibdi. Butkul tok va elektr energiyasi ta'minlash zanjirini uyushtirish jarayonida chip intayin mühim rol oynaydı. Chip intayin mühim rol oynaydı. Mayli tok tarqitish, aşağıdan tarqitish olsun. Yoki tok yetkizish, bir tok stansiyasidan har yerga tok yetkizish olsun. Tok taqsim qilishdan tortib, tokni bir yoqdan mumkinsiz hammaga taqsim qilsin, taqsim tortib, tok ishlatishgacha quvvatchi kam bo'lsa bo'lmaydi. Mikro mashina dunyoda daim anglab qolsanglar diqqat, biri mikro, biri makro degan ikki gapni anglab qolsanglar. Dehqon tilida esa mikro degan inch kichiklik nima so'zlaydi? Makro degan cho'ng narsani bildirdi. Inglizcha bu shakl bilib qo'ygan. Mikro mashina inch atomlarni butun bilan qilgan mashina elektr sistemasi bo'lsa, yerim o'tkazgich o'zak yana chip yasash texnikasi asosida taraqqiy qilgan. Ve yenidən gülleniyotgan saha bulup asaslıqı istimal elektr avtomobil qatarlıq sahalarda işiltidir. Bularning hammasi chip bo'lmasa bo'lmaydi. Mahsulotning yana quvvat chipning uzluksiz taraqqiy qilishi va pishib yetishiga erishib olam qatnashi meditsina va sanoat sohasida ishiltishmi tadrijiy umumlashyapti. Chipningda ahli iqtidor qo'lqisi hozir chiqdi. Ma ahli iqtidor qo'lqisi. Yana ahli qo'lqisi ayollar taqay bu qo'lqini kirsangiz mustaqil xabar yoza olasiz, uchilarni hammani ko'ra olasiz. Mana bu xuddi bir kichik qo'lqisga yonfonga o'xshash bo'lib ketdi hozir. Ularga qo'l soat. Hozir bolalar juda sanatli yashasa qo'l soat bo'ldi, sizda aqlsizlik bo'lsa qo'l soat bilan unda to'pini qo'yib ko'tarib jilmaydi. Ularga yani ko'zoynak, yaqinda bir ko'zoynak chiqdi. Bog'liq qilib qo'ysilka, qimmatga bolalar ilyapti. Uni ko'rsatmish ekronni ko'rganda ham ekran ko'rsilka, ko'zingiz qaysi ekranga borsa, qo'lasi mandal qilib qo'ysangiz shu ekran ichirdi ekan. Ko'z aynak qatorliq kiyish, tarqash ahli uskunalarda chip kam bo'lsa bo'lmaydi. Sunni ahli iqtidor bo'lsa bir yeni texnika fan. Mana kitobni oldim. Bugün tülüdün geldi. Mustafa Süleyman, Elon Musk'a 4-5 adamlar muşlamış ahli iqtidorni taraqqiy qilgan adamlar, ijod qilgan adamlar. Bu adamning kitobini keldim, kim so'zlarni o'qimadim. Bu adamninki leksiyasini anglab turma, mushu hozirgi ilm-fan ketib qolgan adamlarning bu taraqqiyotni o'ylasangiz, xiyolingizga bir kelmaydi bu odamni. Yani 10 yildagi nima bo'lib ketadiganligini masalan qisqa o'tsak 10 yıl qanbaymış chip orqali bo'ldi hammasi. Raqamli garajdalar bo'ldi. Ko'chada maqsad o'xshash, hech qanday uni sizga temir mashina odam ekanligini bilmaysiz. O'xshash sizda ko'rishib paranshiyirdi. U odamlarning qalbisida bu dunyoda 10 ming tilning hammini bo'ladi. Siz shundan Uyg'ur so'zlasangiz, darusini Uyg'ur qilib Uyg'ur so'zlaydi. Rus so'zlasangiz, darusini Rus qilib Uyg'ur so'zlaydi. 10 ming tilning hammini so'zlaydi bu odamlar. Shunday qilib ketdi. Bu 10 yil ichida paydo bo'ladi deb malajakarlidi. 10 yil qoldi deydi. Alloh taolo yuzimiz bilan, umrimiz bilan 10 yil ichida buni ko'ramiz. Sunniy ahli iqtidor bo'lsa, yeni texnika, bu sodiki tadqiqot, til farqlantirish ma'noda o'tdimmi? Buna chiqiblar bir tilni o'rganmoq uchun bular 10 ming xil tilni mushtat so'zlasa shu sekundda ming til ekanligini biladi. Surat farqlantirish, osmondan rasmda tatqa har bir rasmni hayvon, terak, chashqan nima darrov farqlantira oladi. Harakat sistemasi, sizning harakatingiz qanday harakat bularning hamma farqlanadi. Mashina odam qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Bu tabiiyat chipning qo'llashidan
ayrılanmaydı. Bular hemisi çipke tayındı. Məhum reallik teknikisi istimalçılarının anlaş sezimi, tegiş sezimi, körüş sezimi qatarlıq sezgi əzalarını qozğutup, xeyridarlarını kompüterda şekillengen məhum muhitqa çöktürüp bir xil bütünlüğü yeni bulgan adam kompüter diyalog şeklini vatıdı. Yani yarattı. Məhum reallik çipinin qatmışı ve qoluşu çipinin qatmışı ve qoluşudan ayrılanmaydı. Hakkında bu degene hazır mesela kompüter kırsa bütünlemiş dünyada kırganda olsun. Hatta Amerikalarda müştak iş çıktığında üyeniz kırsınız, bakla bir kınıp bilip koysanız da üyeniz kırsınız. Kanda bilseniz çıraylık bir kız aç üyeniz niyetle cürüdü. Kolunuzda çıkmaydı. Lekin karşınız küp bir kız aldınız çıkıp cürüdü. Bu işler azakil amanlaşıp gitti. Yani kırdı, paranışı da siz bir sözü şey verdi, paranışı aldınız, minnet çıkıp, minnet kılıp kıplarsanız kıplardı. Şunundan körülüşke bolduken çipnin işletiş dairesi naitken kolunduğun sağlarımın xeyli köp. Amerika ve Garip Xitayni çiptin çekilişi Xitayning taraqqiyatiga umumyüzlük zarba berdi. Uçur davrinin yadroluq uli bo'lgan çiptin ayrılsa dünya aylanolmaydi. Aylanolmay qoladi. Huawei'nin, bu Xitayning Huawei şirketi öldürü, Huawei'nin çip menbesi Amerika tarafından kamal kılındı. Bu bolsa Amerika Xitay soda uruşunun yadırlık uruşu bulup hesaplanıdı. Mesela 2018 yılı Xitay çip pazarı 400 milyar dolardan aşkan. Hazır asasiyetten yokap gitti. Bu digenlik Xitayda çip asasiyetten yukarı derlik çip yok işleyemeydi. Xitay'daki yadırılık toplaştırılgan tok yoluyla işletken çipnin hemmisi degендek import kılgan. Xitay halk aradaki en ilgar çipni işlep çıkarış musabisinin ilk dersi 3 nanometrga yetti. Yakın okusam 2 nanometre keldi deydi. Xitay teki 14 nanometrini işlep çıkarıvatıdı. Manda esnaf, bir adam aeroplan uçuyorsa Xitay'da kötek olup gidip vardı. Çipni Xitay'ın çekilişi Xitay'ni hiç kandak yüksek toplaştırılgan üstünelerini işleyemeyden kılıp koydu. Hem de bulsak buludu. Muşu çip, dünyanın pekirde olan çip Şarkı Türkistan çıktı. Arap'ın kumluğundan çıkmaydı. Birinci bizden teknobakandan çıktı. Dünyadaki 60 milyon. Bizden açtı kum. Aşı hesaplap baktım aşı Şarkı'dan kum. Aşı kumluğundan çıkan çipte bir Şarkı Türkistan'ın halkı özümüz otlarsa neşinin hacmi her birisinin milyon emas milyonlar olup gitettik. Aşı ne bilarla? İşine yasak oldu ki biz. Üstü oynatıyor. Bir zamanlar işte kumla setip aldığınlık hakkında gep sözler bulungan Yaponiya tarafınınki. Yaponya'na ekirdi, aşını ekitip, kıldı mesela Afrikalardan bir kumlarını ekildi bula. Avrupa'da az bir kumlar. Tufrak satmaydı bular, tufrak ekildi. Yalgıcık yapkan diken, Afrika'nın kumlarını mesela karşı bir vagon kumla ekersen, mancılık bir çangal çip çıkıldı. Şarkı Türkistan'dan bir vagon kumla ekildi karşımız olsa, uyun toştağıda çip çıkıldı. Mandak sap ki. Sap boğanda Şarkı Türkistan'ın çipi. Dördüncü, kompüter ve yanfon mahsulat sistemisi. İngilizce operating system'daydı. Siz man küçük bir ufçarını elde koyup silken bu öyle bir Uygur bahsediği emci doğruluk. Şunu tutup etkitmez bugün. Operating system'daydı. Bu filmde Amerikan nime için mahsulat sistemisi diyen nesi bilen Xitay'ın can tomarını sıkalaydı. Kabul degende cinni alalaydı. Bunu biliş için biz gündelik turmuşumuzda ayrılalmaydıgan tüt nersi bilen tonuşup öteyli. Biz yanfon yoki kompüterini açkanda bu tüt hukum bilen gündelik turmuşumuzda kumandalık kıldı. Müşte ben sözler ötkendim, hemmeler beyhut bilim olup alsın dediğimde aşı Afrika resimleri köstü koyun. Mesela ettiğinde sizler tılpınlı. Ettiğinde ben tılpınlı aşkanda bana 10 çepim at töpüde login diyen bir gap var.
kompüterinizni açsanız, bunu açsam mandaq birini çıkıdı. İsminizni kir, pasportni kirgizgin deydi. Mümkün bo'lsa, to'g'rimi? To'g'ri. Siz mesela her qanday bir kompüteriniz, mening kompüterim açsam ismini kir deydi. Kompüterga siz kirgizib, eng oxiri hamma jarayonni va so'ng tarafdagi buni deymizda mesela kompüter yanfini ishlatgan shaxsini, mesela sizni meni ishlatguvchi deydi. User deydi. Rasmni siz yo'g'onta olamsiz. Aşı rasmni mesela bunu kompüter yanfını kompüter yoki yanfın bizning ishlatguvchi ismimiz bilan bizning kimligimizni aniqlaydi. Aşı o'zingizning user ishlatguvchi ismini qo'ysiz, pasportingizni qo'ygandan keyin endi kompüter sizning kimligingizni qilib ichiga kirdi, to'g'rimi? Endi kunda masalan qo'l tilpini deydi, qo'l tilpini, mana meni qo'l tilpinim, masalan mushtaq WhatsAppni ochaylik deydi. Facebookni ochaylik. Birinci marasındaki en tepedeki user degan siz men. Biz aşını açımız deymiz. Açqanki kirib bo'lgandan u yerda bir qo'mondon masalanga Facebookga kirib palonchi bir odamni izlayman deysiz. To'g'rimi? Facebookni izlayman degandan keyin Facebook u bir manda uni hozir tuansizlab o'tganda uni bir qo'llanishchan program deydi. Darrov sizni uchuringizni oladi. Men uchuringizni hammani bir yerga yig'ib turib, o'ttirdiki mahsulot sistemasiga yollaydi. Mahsulot sistemasi bu sizning uchuringizni ilib, bu uchuringizning to'g'ri xatoligini belgilab, uni qattiq detalga yollaydi. Chunki hamma uchurlar qattiq detalda. Yoki bizning kompyuterga qattiq detalda, yoki Facebookning qattiq detalda. Biz Facebook kirganda qattiq detaldan o sizga uchurni qattiq detalni operating mahsulot sistemasi orqali degan qo'mondon oqshi ratlab, endi yana mahsulot sistemasiga avitib berdi. Endi mahsulot sistem uni tekshiraydi. Tekshirib bo'lib, sizning Facebook ekraningizga chiqadi. Endi siz uni ko'rasiz. Bu kundalik turmushimizda ishlatayotgan narsa. Shuni birinchisi ishlatguvchi. Undan keyin masalan qo'llanishchan yumshoq detal. Biz bir necha atalgan tunishib o'tgan, misol kichiklar oz tili bo'lsin, mana texnik jihatdan kichikam bilim bo'lib qolsin. Kompüter ishlatguvchi misolan siz yoki men ta'minlagan ko'rsatma orqali konkret vazifani o'rindaydigan yumshoq detal. Masalan Facebook. Mush Facebook'taki hammasi, mush ekranning hammasi yumshoq, qo'llanishcha yumshoq detal kirdi. Mushuni bossangiz bir ishni qilsin. Undan boshqa yana kompyuterda bilan yozsaqlik Microsoft Word yozamiz. Microsoft Word yozamiz. Yozmasa WhatsApp'da, unki Microsoft Excel deydi, har xil jadvallarni ishlaymiz. WhatsApp deymizda Google Map, Google bir yana masa Google Map deb nishon balan panchak mangmas kelsak GPS bizni olib turdi-ku. Shu Google Map, undan keyin Telegram. Telegramga diqqat qilinglar. Hamma nurg'un Uyg'urlar Telegram shirkat, Telegram Rossiyaniki. Telegram kirgan hamma uchun bevosita Xitoy xitoylaydi. Shuni mayda diqqat qilinglar. Telegram ishlatganlar ham Telegramni ishlatadigan Signal bilan WhatsApp Amerikaniki, misol Telegram Rossiyaniki, Rossiyaning mangan uchuringlar hammasi xitoylaydi. Shuning uchun Telegramni ishlatganda mayda diqqat qilinglar. Hozirga qadar eng ishonchsiz deb qaralgan detal WhatsApp. Ammo ko'p qo'llanildi bu. Ko'p. Qo'zg'algan signalni deydi, ammo signalni yasagan odam buni WhatsAppni ishlagan odam. Kim Facebook buni setib ilib oldi. Ilib olganda o'zi chiqib signal degan birini ishladi. Bu anında qulaylik emas. Amaliyot uninki haqlar noyat uning omilligi yuqoridagi amaliyot WhatsAppda emas. Telegram bilan yaqin Xitoyning Vayjo bir budani Amerika qo'l oldi, Xitoy. Chunki Telegram orqali Amerika bir uchur avtibga, uni Rossiya hukumat Xitoyga avtib berdi. Telegram Xitoylar Rossiyaningki o'tira uchur almashtirish shukur Telegram orqali birini sozsanglar, bilib qo'yinglar, u Xitoyga bevosita ketalaydi. Telegramning yana bir nimasi, shu butun kechmishdagi narsalarning hammasi yuyilmaydi ekan. Davomli databasda saqlanib qoldi ekan. U
Mesela Facebook'ta, WhatsApp'ınız yürümeydi, siz üzülüp yürüyorsunuz, sizin ikramınız çıkmaydı. Mülazimette mengi saklak turdu, Uygurlar gaydırından çıkırıplar, tılpında, haçı üçürüyüp, hatırcan üçürüyetinde üçürülmeydi o. WhatsApp'ın mülazimetine 10 yıl, 15 yıl gün sağlanansın, mengilik saklaklık turdu yerde. Hiç mi üşmeydi? Fakat üzülüsü görenmeysiz. Üzülüp tılpında üçürüyüp de, ilakında kavuziyat ağzını zimbetkende, hatırcan görük oğlum, hiç mi üşmeydi? Şunu bilip diyorlar. O burun onu saklaş cık hecim alattı. Hazır o hecimini cık pırıslıp etkenken mesele meskinde o. Mesele emas. Mesela Facebook'nunki ağzılarda Facebook'un bunda serverdeydi mülazimet başını müştabir. Her günü birden ketmanıdı. Milyon meçhulini mükette açıp mette karşınız. O bir ilak xudu bir sizlerninki Ahmet'in yuvan bir yana aslı bütünlaş Facebook'un açtık mülazimet nimeleri hem yana şunu da çoğunlar. Ular işi ki ben güt etmeydi olar. Ular hatırca bu üçürettim de kompüter üçüret hatırca dedim o. Eğer avukat bir gün sınav çıkarttı erzik izleyenler eşe bir hemine çıkalaydı. O belki database saklı kalan neslerine iliş hukuk kimde oldu? Devlet olanda. Adette devlet oldu mesela ücret olsa ben işler kılmen deyseniz avukat arkalık ben üzerine uççunu alman deyseniz ya aşağı deyseniz ula ip verdi ula çıkıpsınız sizin uççunuz avukat boyunca hak dileysiniz Facebook'a may çok pul dileysiniz onu açık alaydı. Yine kişiyle Amerika'da Trump'la Hillary Clinton teşkisi o prezidentlik talaşqa vaqtda Hillary Clinton üzerindeki ikramda şundacık üçüretkenini mesela mülazimetten çıktı bu. Hiçni üçürenmeyse cümle ona dikkat kılınlar. Uygurlar macetki ilakı ve vakti de ilakı casus uğuştuğuluk sözü sana yem sözler vermem bu üçürenmeydi işte cümle. Onlardaki mesela ilhat ziyaret kılgıcı biz torda ziyaret kılmışız maşina programı katarlıklar. Bunlar hemisi kollanışta yumuşak detayla karaydı. Bu yumuşak detaylar sizge yaki mana o'xshash kişiler şəxsi klubga taksi orqali bergan kumandanla asosan ma'lum bir ishni ijro qiladi. Masalan biz Facebook'a Google kirsak, Facebook kirsak, WhatsApp'ni shunday bossak chiqadi. Endi biz klub orqali kumandan beramiz, shuning orqali bu ishlarni qiladi. Ha bu qiladi. Yanfon ochqanda ko'rinadigan barliq applar Manda degani mushu barliq qatakchilarning hammasi qo'llanishchan yumshoq detalga misollar. Masalan, ular degan yana bir usqun bor, yumshoq detal. Kompyuter yumshoq detali bo'lsa, bu kompyuter yoki uskuna nima qilish yoki qanday ishlarni aytib beradigan programlar. Yuqoridagi deganim yanfon ve iPad'lardan davatımı. Hem de kompüterinin sağlık malumat yoki ko'rsatmalarini ko'rsatadi. Yuqorida so'zlab o'tgan qo'llanishchan yumshoq detal bo'lsa, yumshoq detalni bir turi u ma'lum faoliyatni qilishga yordam berdi. Manda istak masalan mashina desak, butun mashinani ichiga olamiz. Uning ichida cho'ng pikap bor, kichik pikap bor, istikmoladigan bor, bularni hammani turga ayiramiz, to'g'rimi? Yumshoq detal degani u yo'q bir oldidagi yo'q bir oyliqi baş atalg'i uning ichida hamda qattiq yumshoq deyilmi qo'llanishchan yumshoq detalda uning nurg'un turlarga bo'lindi. Rasm 7ga ekan ha? Rasm 7ga, ya bu emas. Jiq kompyuter ekranida yanfon ekrani degan. Onu tepede. Ya bu qattiq detalli ekran ko'rgan, yumshoq detal emas. Ya bunu tepede. Aş qattiq detalni tepede bo'ldi. Mana. Ma boshqa ekran emas, mening kompyuterim bilan yanfonning ekrani jumla. Mana rasmiy yo'g'otdim ve mana o'ng tarafdagi yanfon ekrani. Mushlar hammasi yumshoq detal, qo'llanishchan yumshoq detallar. Va so'ng tarafdagi kompyuter ekrani. Mushlarning hammasi programlar, yumshoq detallar. Mana meningki shu telefonimniki
kompüterininki ekrani. Mana muşni ekran bir yanfın ekrani, kompüter ekrani mandaq boludu da. Bu yumşaq detallar. Ma kompüterinkine tolsa qo'llanishchan deydi. Ma kompüter mani endi yumşaq detal deb ataydi ma kompüterning ekranini. Adat ekranlarning muştan hammasini yuqorida o'tgan ishga kirdi. Undan keyin kompüter qattiq detal. Rasm 8ga kiradi. Apaq rasm 8ga. Mananga. Endi qara bu yumşaq detal degan tutqun bilmaydigan, qo'g'il bilmaydigan bu bir bizning insonlarning o'ttir qavlasidagi ishlab chiqqan bir masala. Lekin bu uchur deganni bir yerga qo'yildi, bir ishlarni qilishda u qattiq detal ketadi. Masalan, kompyuterimiz birini yozimiz, o kompüterning hamma narsalarni qattiq detal deydi. Masalan, ma kompüterning mana so'ng tarafda qarasanglar kompüter deydi. Masalan, ekran bor, telefon bor, mushnandaylik kamera bor. Mening oldimga va o'zimni ko'rishchi men kichik bir kamerani qilib qo'ydim. Men so'zlaydigan ma'ni qilib qo'ydim. Birdan beshib chiqarmiz. Naqshlarni alayib, bularni hammasi qattiq detal deydi. Uchurlar shu yerga qo'yildi. Xuddi mehmonxona uyi qolganlar biz yumshoq detal degan biz paloncha bormiz, mushtaq qilmiz, hamma nimlarni qilmiz, mehmonxona bizga uyini berdi. Ashunga o'xshash bu qattiq detal degan biz yozgan barliq uchurlar qo'yiladigan makoni. Endi yumshoq detallar bu yerdan uchurni chiqib, akirib, yimlab turdi. Bundaq texmo dehonlashtirsa, dehonchi yoki texmo qadimiy tushunchaga olib borsak, yumshoq detallar hunar kasbga o'xshaydi ekan. Qattiq detallar uskuna bilan shuni mashg'ul qilgan o'ringa o'xshaydi ekan. Shu, naq shu, yumshoq detallar degan shu ular degan tutqun bo'lmaydi qo'lingizda. Ishbazlik qilmasdan kommunistda, yog'ochchi, tumichi, to'qchi hammasi qo'l tutmaysiz, tutolmaysiz, qo'lingiz chiqmaydi. Chiqib ishilgan narsa, mana yog'ochga bir to'shik teshib asfaltni bo'lqini to'shik teshib, ular qattiq detallar. Bular katta, endi eng muhimi bizda Xitoydan chekilgan, bular bilgandiki, tuvandiki mashg'ulot sistemasi. Rasm 9ga kelgan. Mush müdürlüğü aytılsın, mush adamı rasm. Mashg'ulot sistemasi Amerikaning Xitoydan chekilgan bu narsa qattiq detallarni ularni o'zlari siyosat bir yerda ekansizni bu butun narsa manguldigan narsa mahsulot sistemasi. Mahsulot sistemasi barliq qattiq detal va yumshoq detal manbalarini birlashtirish uchun ishlaydigan kompyuter yumshoq detal. Bu yumshoq detalning biri. Mana so'zlar o'tgandim, to'g'rimi? Yumshoq detal keng doiraga bir ism, uning ichida qo'llanishcha ming xil yumshoq detallar bor. Bu mahsulot sistemasi degan bir xil yumshoq detal. U o'xshamagan tipdagi qattiq detallarni birlikda ish qilishiga ijozat beradi. U kompyuterdagi barliq qattiq detal va yumshoq detalni boshqaradi. Xudo odamning millisi, kompyuterning millisi. Kompyuterning odamning millisi bo'lsa biz bir quruq ustixon, jasad, kesak. Bunun bo'lsa qattiq detallarni bu bo'lmasa bir tumi pastak. Yumshoq detallarni odam ko'maydigan bir yerda turdi. Mahsulot degan va ularni bir-biriga ulaydi. U kompyuter ishlatuvchilar bilan kompyuter qattiq detallari o'rtasida vositachi rol o'ynaydi. Mana rasmdanki masalan mahsulot sistemasining roli, mahsulot sistemasining turlari degan rolni altyapta dublak va o'ttir bir oppoq birim turdi. Operating system degan gap shu mahsulot sistemasi degan. Masalan, birinchi degan xatni ko'rsanglar, buni application, qo'llanishcha yumshoq detal. Bizning ekrandagi masalan, kompyuter har bir qatakchi meningki kompyuter ekranimdagi bir narsa. Aşağıda biz hamma biridan kunib qarqaq berayli bu mahsulot sistemasi kirdi. Mahsulot sistemasi endi uni qilib odam tunmaydigan bir nima qilib sizga yondirib berdi. Masalan, ikkinchi bizning ekran. Hozir ikkimiz ekran qarab o'tiramiz, kompyuterning ekranida ekranı kunib qarqaq biz ekranda ko'ramiz bir narsa A, B desek darrov ekranga chiqadi. Shu jarayonda o'zligidan chiqmaydi ekranga. Bizning urg'an xatlarimiz mahsulot sistemasiga berib, mahsulot sistemasi endi ekranga chiqadi. Masalan, 3-chi hard drive deydi, qattiq disklar, kompyuterning asli ichida nurg'un disklar bor, bu kompyuterda yo'g'on disklarni salatli ekranlar bor.
Yoğun kompüterda disk silip saklap diske çıkarttık burun kompüterlerde. Ma dördüncüsü mesela printer birini disk çıkarış. Siz to'qqiz mant disk chiqadi desangiz, u dulu yer disk chiqarmaydi. U darrov sizni kumandangiz mahsulot sistemasi bordi. Mahsulot sistemasi endi nimaga nimani bosadigan mashinaga printerda kumandan berdi, u disk chiqdi. Masalan, keyboard, 5-knopka, qo'limiz ishlatayotgan mouse deymiz. Bularni biz knopka orqali birini Assalomu alaykum Ahmadjon uka deb mayyatsam sizga o'dolmaydi, ekran chiqmaydi. Avval mahsulot sistemasi bor edi. Mahsulot sistemasi endi uni o'zib tanishib chiqib sizni ekranınız chiqdi. Ma sol tarafdagi bu dunyoda mahsulot sistemasi u o'sha butun masalanga qattiq detal va yumshoq detalni boshqaradigan milla. Buni Xitoy ishlayolmaydi. Bu dunyo asosiyatda Amerika ishlaydi. Mahsulot sistemasida 3 xil bor asosiyatdan va kompyuterda Microsoftning Windows'da Microsoft dunyodagi mahsulot sistemasining 69%ni, kompyuter va laptopdagi 69%ni Microsoft ishlaydi. Olmaning uningki Mac OS deydiganda u dunyo sistemasining mahsulot sistemasi 21% ishlaydi. Va doim ishlatgan Google ularning mahsulot sistemasi chiqdi, ular 3.7% ishlatadi. Egallaydi. Undan keyin dastur Linux degan chiqdi, bu yana chiqqan. U dunyo marketining jami 3dan 2ni qildi. Hozir mushlarni ketib boqayli 69 21ni qo'shsak 90, ularga 3.7 3.2 hamini qilsak 98%. Dunyodagi mahsulot sistemasining 98%ni kompyuterning, bunda kompyuterning 98%ni Amerika kontrol qildi. Bu kompyuter degan ko'z oldimizga kompyuter emas, idoralar ishlatadigan tam tipdagi, yo'g'on tipdagi kompyuterlarning hammani o'zi oldi. 98%ni Amerika monopol qildi. Xitoy bilan emas, hamma butun Yevropani mush Amerikaga tayindi. Undan keyin ana degan rasm bildirmay tursin, undan keyin masalan dunyoda biz telefon ishlatamiz. Siz o'ylab bir Uyg'urchani avt qo'ysangiz, Uyg'urchada dunyoda Android va iOS degan ishlatadi, yo'da bir Uyg'ur barmakini Sharq Turkiston so'zlagan kichik linkni avt qo'yibsiz. Dunyoda iqtidorli yanfon, yanfonga qo'mondonlik qiladigan 2 mahsulot sistemasi bor. Mahsulot sistemasi bor. Google'ning Android, Google ishlaganini Android deydi. Olmaning iOS. Butun dunyodagi mahsulot sistemasi mushu to'plamni mushkil orqali qo'mondonlik qildi. Navbatda dunyo bozorining 81.5%ni Google'ning Android mahsulot sistemasi kontrol qildi. 18.4%ni olmaning iOS mahsulot sistemasi egallaydi. 81.5 ga 18.4ni qo'shsangiz 99.9. Amerika butkul aqliy iqtidor telefonning mahsulot sistemasi bozorini monopol qilib oldi. Xitoy hech nima ishlamaydi, amaliyotlar Yevropa ishlamaydi. To'xta. Amaliyotda Yevropa ishlamaydi, hammasi Amerika ishlaydi. Mahsulot sistemasi bo'lmasa hech nima bo'lmaydi. To'pilmas bo'lmaydi, quruqli bir narsa u. Bütün mahsulotlar bir millionga, bir millisi yo'q odamga o'xshab qoldi. Agar mahsulot bo'lmasa, bütün mahsulotlar, bütün dunyodagi hamma mashina, elektr, hamma narsa bir millisi yo'q odamga o'xshab qoldi, o'lik yotadi. Amerika dunyodagi mahsulot sistemasi monopol qildi. Mahsulot sistemasi yasash uchun, mahsulot sistemasini yasash uchun ichki va tashqi qatnashuvchilar ochgan detallarni birlashtirib cho'ng tipdagi yumshoq detal sistemasini barpo qilishning unumli usuli bo'lishi kerak. Buni tushuntirib ketay. Bu degani biz mahsulot sistemasi hamma xil xilmasini butun xil tilni bilganda hammadan bilsangiz bo'ldi. Sizlar Gollandiya bir xil qattiq detalni ishlaydi, Angliya ishlaydi, mushu qattiq detallarning hammani sen o'z oldinglarga bir ekran ishlaysa, o'z oldinglarga bir knopkalarni ishlaysa, mushlarni hammasini tushuntirib
birlik ekvazisi buldu. Şunun için bu şirketler hemmisi Amerika'nın Alman ve ailesi muşlarla birleşip aşın işleyen nesleri muşların mahsulat sistemisi to'laydigan qilib ishlaydi. Bu misal ularninki qattiq detalları kompüterle hiç mi işlemeydi. Mesela çip işleydiğin karxanalar çoxunmuş mahsulat sistemini to'laydigan qilish oldu. Çünkü mahsulat sistemisi karxanaları ve yumuşak detal karxanaları uzun müddet birlikte hamkorlashib ishlaydi. Muşlar birlikte işleşip, aloqalashib bu şart bo'yicha qilganda andin bu mahsulat sistemi ishlaydi. Bu dunyodagi hamma kompyuterlar mavjud. Xitoy buni har yil ishlaydigan yig'inga keldigan yerim yo'q. İşkimiz işlediği mümkün bo'lsa ham Xitoy ishlamaydi buni. Shunchalik darajada. Endi 5-ga kelsak, rasm 10ga keladi. Rasm 10ga. Mishat to'sin. Endi 5-chi biz bugun so'zlamoqchi bo'lganimiz lazer radar. Endi buni optika radarı deb qo'ydi. Optika radarı deb qo'ydi. Avval bir lazer degan atalg'u bilan bir az tanışaylı. Bu İngilizceki laser degan atalg'udan kelgan. Endi yopiq qildiysa lazer intayin tar nurni hosil qiladigan asbob. Bundan chiqqan asbob qanchalik tar bo'ldi desa shunchalik bu beradigan nurni intayin tar nurni hosil qiladigan asbob. Lazer bo'lsa 20 asrdan buyon yadro energiya, 20 asrda intayin oldiga chiqqan yadro energiya, kompyuter, yerin o'tkazgichdan, chipdan keyin insonlarning yana bir cho'ng kashfiyoti bo'lib hisoblandi. Bu to'rti bu yaqin oldingi 2 asrdagi eng cho'ng 4 kashfiyot. Biri yadro energiya, yana biri kompyuter, yana biri yerin o'tkazgich chip, yana biri bo'lsa bugun biz so'zlamoqchi bo'layotgan lazer. Lazerni eng o'tkir pichoq deydi. Bu nur hammani kesalaydi. Eng to'g'ri so'zg'ich. Bu intayin inchiq bo'lg'achqa sijoqni shunchalik to'g'ri kesadi. Masalan, chip deganni o'ylab qo'yingizlar, chechingizni 100 million kassa uning qanchalik inchilik ketadi, lazer qila oladi. Eng yuqori nur. O nurni inchigan jiqqashqa o nur yuqori bo'ldi deb ataldi. Lazer prinsipini 1916-yili danliq Yahudi fizika olimi Albert Einstein tarafidan tunji bayqalgan. O'ttiga bir nazariyani qo'ygan. Lazerning ishlatish doirasi nihoyat keng. Sanoat deganda bütün sanatını deymiz. Her bir zavod hemmini. Xabarlashish deganda bütün tor, telefon, telegram hemmini davatımız. Ölçek sijash degan bütün saatga kichikdan cho'ng bo'lgan hemmini davatımız. Xaritachilik. Birovlarda ko'chib chiqqan hozir lazer orqali bütün yana hammasini xaritachilik sijab chiqadi. Nurg'un ko'z operatsiya lazerga ishlatadi. Tishni ishlatadi. Birovlar tishda ben yaqinda tishimni o'qib keldim, lazer qildi. Bu da yiltizlar ichi qurut yeb ketganda burun yo'laqimda shunda 1 soatlik vaqt ketadi, yo'laqiga tishib, men qilguncha. Hozir lazerni qilgan bo'ldi. Bir 3 minutdan ichida tishni tozalab chiqib 5 minutda tugaydigan qilyapti. Tishimni yaqinda bir 3 hafta bo'ldi, bir tishimning tigini qurut yeb ketdi, basam lazerni qildi. Yasmıcılıkta lazer bütün zavodlara kesiş, uyuş, tüşük dişiş ve belge silişka işletiyordu. Zavod diyen 4 işini kıldı orma, kesiş, uyuş, tüşük dişiş ve belge kılış. Lazer nurluk kepşerleşten nurmuş bulumuzda elektrikler nurluk kıldı. Lazerde kepşerleş intayin yakşı. Lazer radar, lazer koral, lazer nurluk xabarlashish, lazer nurluk davolash qatorliqlar keng qo'llanayotgan lazer uskunalarning misoli. Uskunalar hamma soat ishlatadi. Amerikaning Xitoydan cheklagan texnikasining birisi bo'lsa lazer radar. Radarni bilmas jiroq belgilarni cheklaydigan, topadigan, qo'llaydigan narsa. Lazer radar bo'lsa, lazer nuri orqali nishonning o'rnini
sürati qatorliq olaydiliklarni tekshiradigan radar sistemasi. Lazer radarning xizmat prinsipi bo'lsa, lazer qilmasa, nishonga tekshirish signalini tarqitadi. Lazerni signalga eltiydi. Bo'lgandan tez boradi. Endi bu signal qabul qilgan nishondan qaytirib kelingan signal bilan tarqitish signalni selishtirib, siz bir signalni atsız, o nişanlı qabulqandan darrov bir signal yandırdı. Bu ikkisini selishtirib, endi bu selishtirishdan kelib chiqqan natijalar bir natijalarni analiz qilish uchun bir taraf qilgandan keyin, masalan, nishon bilan bo'lgan orlig'i, anada orliq qanchalik, nishonning yo'nalishi, qayoqqa qarab ketib bordi, sur'ati qanchalik tezlik ketib bordi, egizligi, nishonning egizligi qanchalik, manchilikmi, holati ular qanchalik yaxshi buzildi, ketib boradi, hatto shakli qatorliq parametrlarga erishib, buning bilan aeroplan boshqarilgan bomba qatorliq nishonlarni tekshira oladi, iz qo'yila oladi va farqlantira oladi. Xitoy bir masalanga boshqarilgan bombani Amerika olsa, Amerikaningki sun'iy emras darrov uni bo'liblar, qandoq bomba hammani biladi. Shu zaman Amerika keldi, adam 6 minut kelsa, Amerikaning butun qaytarmalar 30 sekund ichida tayyor bo'ldi. Nishon jisim yuzidagi qaytirish signali energiyaning cho'ng kichikligini. Yana nishonga taydilar, uning qaytganki, uning qanchalik energiya va uning energiyaning cho'ng kichikligi qanchalik. Qaytirish signali to'lqinning darajasi, u qanchalik ishtilikda to'lqin kelyotidi, chastotasi, ishtikligi, tezginligi, davomlishi, fiziklik o'rni qatori uchurlarni tahlil qilib, nishonning 3 o'lchamli qurilma uchurini bilalaydi. Uning egizmaslarni bilalaydi. Lazerlik radar avtomatik haydash. Hozir avtomatik mashin ko'payib ketadi, elektrik mashin. Bu mashin butunlay lazer bilan ma'lumdir. Yiroqdan xarita o'lchash, sezish, harbiy razvedka qatorliq sohalarda cho'ng qo'llandi. Lazer barliq avtomatik haydashning ko'zi deb ataydi. Elektrik mashinlar lazer orqali ko'rdi jumlalarni. U bir davlatning avtomatik haydash kasbining tadrijiy taraqqiyot saviyasini belgilaydi. Bu noyati muhim sohada Xitoyning hozir so'z qilishga huquqi yo'q. Rasm 11 ga keladi. 13 qatorga rasm 11 ga. Ben eng tepedeki qarang. Ben eng tepedeki aşı lazer orqali o't ketgan yani belgilgan. Ben qizil turgan yoki sun'iy amriqlar. Tepedeki chiqiraman, tepedeki. Tepedeki. Ben ko'rinmadi ekranda, yerim ko'rinyapti. Ekranda yerim ko'riniyor. Shunday bo'lsin. Qilib ketosmi? Ashna sunyanda lazer orqali o'rmonga o't ketgan yani bilyapti. Bu bepoyon o'rmonlashi nega o't kelganini qanday bilasiz? Sibiryanın ormanlar kessiniz, Kanada'nın ormanlar kessiniz ki, neçe bin kilometre bepoyon. Lazer arqali darrov bo'ldi. Va o'ttir ikkiga qarshisiz mahvum dunyo. Bu dunyoni lazer orqali sizning yo'l, tosh yo'llaringizga darrov mushakli ekinalaydi. Machatdagi mashina. Mashina ko'rasizmi, hozirgi elektrik mashinalar ma'ngudi qildi, bundan chiqqan lazer atrofidagi butun narsani buzalaydi. Bu mashinalar elektrik mashinalar onun işkit kalsa maşin vakat asasiyattan yo'qaydi. Bu elektrik maşinlar oldiki maşin qanchalik ketadi, orliq qanchalik santimetrgacha hisoblab o'tsa bo'ladi, hammani o'z oldi qildi. Hozirgi maşin vaqalar tugaydi. Rasm 12 ga kirsa sen to'lamish to'sin. O'ttirga qarsangiz, ma o'ttirga 3 amaliyotda o'sha lazer orqali ko'ringan dunyosi bazalar manganda lazer bunda ko'zi mushundaq ko'rinadi. Rang ko'rindi. Ma eng chetga qarsangiz egizligi, pastligi hammasi shunda reallikning ko'zi oldingizga akab berdi. Lazer. Bunda qorong'u bilan chattig'i yo'q, to'q kesimi chattig'i yo'q. Qorong'i mansab yo'q, lazer hammani ko'rib o'zi ketaverdi. Bu yerda vaqtki yo'llarda masalan mashinalar ko'payib ketsa, mashinasini chirqin yoqdi, yandan so'ng lazer o'zi yo'lni ketaverdi. Siz uxlayversiz mashinasida. O rasmni tuarak tushasiniz.
mana tuvandikisi mana mashinadan ketib qolgan, kunduz ketib qolgan yo'li, mana butun Amerikaning cho'ng suratlik yo'lini, tez suratlik yo'llarini ko'riqlardan lazer tatgan narsa. Mana chatdagi lazer mashina uchib ketib, yerlarni mushta tatdi. Ko'p mana o'ng tarafdagi qarshilar itizliqlarni qatnashchilaridan tatib shunda yaxshi tatib berdi. Endi 6-cı yuqori elektr qarishliq va elektr sig'mi. Bu yomon konu hukm. Shundan so'ng lekin bu hukm hozir ilg'orlab, hozirgi ilm-fan tok ideyasining bir xil intayin muhim bir halqasi. O'rta maktabni o'qiganda har qanday odam bu ikki qattiq detal atalg'usiga noto'lish bo'lmaslik kerak. Elektr qarishliq, elektr sig'mi. Avval elektr qarishliq kasb tilda buni rezistor deydi. İngilizce resistor deydi. Xitoychada dianzo deb ataydi. Elektr uskunalarni ochganda rezistor mundaq ko'rindi. Qarang mana, telefonni keyin mushtal ossangiz, laptopni ochaman deb unutib qoldim. Keyin ossangiz mushundaq narsalar bor. Bizningki agar ma'lumda yo'ntilgan sal rasmni o'rtatib ekan. Ko'rdim. Rasm turdi. Ko'rdilarmi? Shu rasm sal. Har qanday nimani ossangiz mushtal narsalarni ko'rsiz. Buni elektr qarishliqi bu. Bu elektr qarishliqi masalanga bizning telefondagini ossangiz, buni yuzdan bir-birini kichik shunda ko'rindi. Cho'nliq motorlarnikini ossangiz yo'g'on ko'rindi. Endi mayada bundaq qiliqi o'ttirsimon ko'z qo'yganda bu elektr qarishliq bo'lsa, o'tkazgich jism degan masalan tok nimada bo'ladi? Alüminyumda bağımda, tokda bağımda, altında bağımda, mesela alüminyumda bağsa onunda nurgun tok ufpraydı. Mıslı bağsa ufpraş az buldu, altında bağsa ufpraş yok diyecek buldu. Cismin tokka bu elektrik bolsa ötküzgücü cismin tokka toskuluk kılış rolünün çok küçükliğini bildirdi. Mesela bir elektrostaldan çıkıp toksimden kelgandiki aşınında sim qanchalik aşı elektrni to'sqinlik qilyapti, mush elektr qarshiligi ashini hisoblab chiqadi. Misolda buni qanday qo'llanadi desangiz, uyda kundalik turmushimizda ishlatadigan elektr isitqi, elektr o'choq, elektr duxovka va hammasi uyda bor. Qatorliq uskunalar elektr eqimiga qarshilik ishlatib, elektr eqimiga issiqlik aylantirdi. Mana aytaylik, burun siz ancha-muncha suv tutqanlik kichkina bilmayman, biz ziyonlar bo'lganda masalanga bir talab bir o'smida yo'q suv eqib ketib qolgan bo'lsa, o suvning kichikina bir yurishni uyga akirish uchun qanday qilmasak, yo'g'on tug'anini qilolmaydi. Haqlash eqib ketib qolgan eriqning ostiga yo'g'on bir ko'tak yo yo'g'on bir toshni qo'yib qo'ysa, suv ko'tarilib, azroq bir yoqqa mayoq eqib chiqadi. Ashunday bir ishlarni qilib boqqanmisiz hayotingizda? Ya bo'lmasa gaylar gay yo'g'on tug'an qilganlar gay azroq qo'ysa tug'anni bir yerni kichik mayoqqa kichikroq ichib qo'ydi. Chiqib ketdi. Bu to'sqin. Bu degani shu, uyda klublarga masalan siz uyingizni masalanga duxovkani ichish uchun nimani hatcha suvishni ichib duxovkani ochdingiz, to'g'rimi? Ochganda shu duxovkaga tok mangdi. Şu vaqtda tok kirdi. Tok kirganda masalan tok o'choq bo'lsa, mushta ostimiz tok duxovka deydi. Duxovka tok kirdi. Tok kirgandan keyin duxovkaning ichida elektr qarishliq andaq bir narsa bor. U tokni to'raydi. O tokni to'rgandan keyin bu siqilish bo'lgandan keyin u yerda u to'salg'ida issiqlik chiqadi. Shu issiqlik duxovkadagi tomoqimizni pishirdi. Mana pishirdi. Ondan qarishliqqa yuqilgan issiqlik bilan atrofimizda masalan uy isitqimiz tokda isitsamizmi, tok aşağı turdi, isitqimishdan turdi, isimaydi. Tokni ochgandan keyin tok bo'lgandan keyin uyni isitqimi ichida qarishliq bor, elektr qarishliq. O tokni to'raydi. To'rgandan keyin shu orliqda chiqqan bu to'qilishdan chiqqan issiqlik uyingizni isitadi. Shuni kontrol qilish uyingizni issiqligini qiladi. Misoli
Yani endi tushundim. Dexampersiya desaq, shu suvni to'g'on sep qo'yganga o'xshash. To'g'on to'sib olgandan keyin aşağıdagi besim ortib ketadi. Besimdan ortishdan chiqqan issiqlik yoki boshqa narsalarni energiyaga aylantirib qo'yadi. Aşqanni chiqarib, endi uyimiz islaydi. Masalan, sur'atni Masalan, mashina sur'atini ishtik yiqishish ashularga to'sqinlik orqali bo'ladi. To'sqinni orqali bo'ldi. Boshqa vaqtimizda tormozni boshqa vaqtda tormoz ovoz nima chiqadi, to'sqinlik ko'paydi. Sizni mashinasini to'xtatadi. Ani qo'ygan vaqtimizda to'sqinlik ozaydi, tok elektr chaqqanmadi, ishtikmadi, ishtirdi. Ovoz do'lqinli shu. Ovoz do'lqinli tok masalan radiolarning ovoz cho'ng kichikligini qanday qilsangiz, shu ashad rol o'ynayotgan elektr rezistor qarshi. Shu orqali sizning uyingizning cho'ng kichikligini qarshini qanchalik cho'ng bo'lsa, ovozingiz shunchalik cho'ng bo'ladi. Kuchaytirilgan ovoz kontrol qilishlarda elektr. Masalan, yana lampochka uyingizda elektr tok bormi? Masalan, meni tok yandirma, tok o'chirma. Bu tok degan lampochka turdi, hech nima yo'q u yerda. To'g'rimi? Siz unaqa switch, bundaymiz ochiq-o'chtamda switchni o'chib yopadiganni o'g'irchi. Bunda ochgandan keyin tok ashar bor edi. Tok bo'lganda lampochka uyg'urchada ba'zan. O'zchat debmi aqalli bor. O'zchat switch deydi, ana switch deb ishlasa bo'ldi. Siz tokni ochganda tok shu yerda bordi. Lampochkaning ichida ushaq bunda bir jipdak simma bor. Ashuna tok qarish qo'chilar, elektr qarishilar. Ular shu intayin yuqori temperatur sababidan yer bag'ada ana inchmontga temperatur intayin yuqorilab ketadi. Bu yuqorganga unanki istiqnaslarni metal filament deb ataydi uning ismi. Bunaqa qilsinchi filament deb ataydi. U issiq bo'lganga issiq nur tarqatadi. U nur uyumisini yoritadi. Ama işte de adet kırvatkan nasılmışda şunda çıkmasına yapamana. Fizikli kanuniyet şu. Mesela lampochka, elektr, maşinla çıkıdığanlar, avazlar. Mesela yitladı bir çıraklarını kopkun, lap, birinci prezidenti isip koydu ha. Bayramlarda, aşıma hemmisi maşini işletip, top bunda koy, baskan delik, doğru vargandı lampochka üçüdü. Başkan lampochka yapdı. Onlar tez başkan lampochka lan içip kalganda göründü. Bu şu elektr, bu ne? Elektr karşıdaymış. İkincisi elektr sızımı. Bu xudu bir ambardak. Yani kesip tilde kondensator deydi. İngilizce'de kapasitör deydi. Xitayca'da devron dep ataydı. Elektr üskünlerini açsanlar elektr sızımı bundak göründü. Resim 15 ekranı. Benim Türk'tüm işede. Resim 15. Bana için aslında bak. Bana için aslında bak. Bir ki intayın küçük göründü. Bak bunu işledikine kolunuz. Yuhan'ın görüntüleri görmeyizsiniz. Yani ki çoğu maşinler idarlarını ki yuhan buludu. Bu tokni saklaydıgan ve icat emine ihtiyaçka asasını tartıp birdiğen üstüne. Tokni bir uyunuz kirgendiken tokni saklaydı, tokni tarkıtıdığan neyse. Bu her bunda elektriklik eslihalerde zor miktarda işiltiyordu. Mesela tor ayırış. İdaresinden tok istandan tor zorlu çıkandiken o birge kilip o hem torlar taktıldı. Eşe saklap durup mesela biri saklaydı, saklagandiken ihtiyaç ağalıp hem yerge torları taktı verdi. Bağlaş, dolkun südüş. Mesela programlar bir dolkun gelse şunu yığıp hem de süzüştürmüş işiltiyordu. Energiya almashtırış, tok yolunu kontrol katarlık, tok yolunu kontrol kılış katarlık jarayonlarda keng işiltiyordu. Bular şu bu xudilik ambardak sizin tokunusunu su ambardak kelgan tokni silip ihtiyaç arab u yoqqa ham albat berilgan bir saqlatqi bir ambarga o'xshaydi buni. Bir tal yonfunda necha yuz elektr qarishliq va necha yuz sirli bor. Mush bir yonfunning ichida. Yonfundagi elektr detallar yerini egallaydi. Yerini mushlar bilan egallaydi. Bu ikki narsa bo'lmay hozir zamon yuqori fan texnika talab qiladigan hech qanday narsani yasag'ini bo'lmaydi. Tok bilan bo'ladigan hech nima yasag'ini bo'lmaydi. Bu
rasmni altına ekranı. Ama mesela her kadar ne köydüm? Mesela küçük asbapların asıl o konustek addiye göründü mındak. Mesela çoğu asbapların asıl içinde mındak göründü. Şunda bunların içinde neçe 100 yılı var. Çoğu ilikte. Bana muşundak göründüren bu ikisi muşundak göründü. Xitay bu iki xil elektr detalni asosan Yaponiyadagi TDK. Bu TDK'ni hammamiz bilamiz-ku, burun shuni apparatni disklarini ishlatdik. Yaponiyadagi TDK qatorliq shirkatlarga import qiladi. Xitoy o'zi tuvan darajalik bu xil detalni orom ishlab chiqardi. Ular tuvan ovozi zo'r bo'lgan, labalarga ko'cha qo'yib Xitoylar to'laydi, shularga ishlatadi. Yuqori ilm-fan texnikasi yaramaydi. Yuqori sifatli elektr asliyalarni yasamaydi Xitoy. Buni Amerika mushin chekladi, Xitoydan oldi cheklagini. Rasm 17 ekrana. Azroq kofe ichib tursam, kofe deymiz, hamda turkcha qahva, qahva deydi. Mana bu yumshoq detallarni ichida eng murakkab biri. Buni bütün yumshoq detallarning ichida eng murakkab yumshoq detal, buni sanoat yumshoq detal deydi. Masalan, bir zavod kirsanglar, çoğunda o işgalsi içinde muşta bir haritini görsünler. Bu harita mana muşu idareti yumuşak detalının, sanat yumuşak detalının ki muşu idareti kandak başvurduğun layihasi. Her kandak çok karxana, zavodlar kırsanlar muşunu görürsünler. Sanat yumuşak detali bulsa mahsus sanat tarmaklarının ihtiyacını kondiriş için layihalagan yumuşak detal. Yaman murakkab yumuşak detal. İlmde yumuşak detallarının en murakkabi bu. O emni hizmet sonliq ma'lumotlarni raqamlashtirib, siz ashad ishlab chiqqan har qanday kelgan uchurni bu raqamlashtirdi. Raqamlashtirguncha hozir birini analiz qilib bo'lmaydi. Raqamlashtirib tahlil qilishga yordam berdi. Yoki kuydirib etishga. Siz bir narsani bir yumshoq detal birini kuydirib etmasangiz, mushu kuydirib tashlab yoki yo'qotishga yoki uyg'urlab ketilishdan saqlaydigan g'ayri fizikli xotiralarni saqlashga ishlatadi. Qaybirdan sayohat chiqqandan keyin zavod qaybir ko'n narsalarni xalqning qo'liga tushib qolmasunda kuydirib. Masalan, bizning idorada bizga har 3 yilda bir kompyuter berdi, ishib qolgan kompyuterni olib beriblar, uni saqlab qolmaylik, mashinada mijib kuydirib. Yoki uni ichiga yo'q deb ketadi. Yoki bunu sizin idarenizde nurg'un sanat idora bo'lmasken sizin mashinsozlik bo'lgan bo'lsin, to'qimchilik bo'lsin, nurg'un maxfiy uchurlarda ko'nlarni xalqlar o'g'irlab ketmasin deb o'g'irlashning oldini oladi, kompyuter o'g'irlashni. Sanat yumshoq detali sanat o'lchimidagi uchurlarni to'plash, bunda bütün ishlab chiqarishga uchurlarni to'plash, kontrol qilish va boshqarishga yordam bera oladigan kullanışcan programlar, jarayonlar, usul ve iktidarlar toplumu. Bu ne kadar program yumuşak detal degan. Onunki bu mana avval kesip almanı bansa deydigan bütün bir zavod u baştan bu başka mağdırgan jarayon, usullar, qanday iktidarlar bu elektronik muşlarning hammani sanat maşina detali deydi. Sanat maşina detalini işletadigan kasblar misali transport mahsuloti. Siz maşina yasaydigan zavodlarga borsangiz, u yoqdan bütün maşina odam kirmaysiz, ashlan butunlay o'zi qurashtirib ketadi. Bu sanat yumshoq detali ishlaydi. Undan keyin elektr hozir Fransiya har yerga borsangiz odam yo'q, transportlar bo'lib ketdi. Bularning hammasini sanat yumshoq detali qildi. Ayrıklarni maş odam sho'pirsiz qilmasligiga xalqlar qo'rqib tushmaydi uningga. Mesela undan keyin yasmichilik zavod. Zavod degan bütün zavodlarga borsangiz, loyihalash, binokorlikni bu intan ko'p ishlaydi. Binokorlikning yomon murakkab. Sanat asliyalari, ko'rik silish, yo'l yasash, qon kezish, to'qimchilik zavodlar buni asli akalalaysa to'qimchilik qarsalar fabrikada ming xil zavodlar o'zligidan tak ming ishlar qildi. Mushu yumshoq detal boshqardi. Yemaklik
pişiqlab ishlash. Buni ko'z oldingizga aklaysiz. Yemeklikni bir chetdan to'kilsa, eng oxir achiqi bir sanduqlar qochib yetilgani qutularga mush ishiltidi va mulozimat bilan ta'minlovchi qatorliqlarni o'z ichiga oladi. O mulcherlash, xizmat baholash bu odamning xizmat emas deyapti, butun jarayonning xizmatini deyapti. Qurilish, boshqarish va yetishdan tortib mahsulot loyihalash va qurilish yasash jarayonidagi yuksak iliqlikdagi hal qilish choralarigacha bo'lgan vazifalarni o'rniga oladi. Uni hozir zamon sanoatning ruhi va ruhriki deydi. Bütün otomatik buni intayin murakkab yumshoq detal bu. Buni ama biz işleyen yumshoq detalda 3-4 adam işlemez. Buni resmi bir etret, bir qirg'inlik odam bütün jarayonni qilib mushta ishlaydigan çok murakkab yumshoq detal. Rasim 18'ga akılana. Endi yumshoq detal deganni ko'rgini bo'lmaydi, to'g'rimi? Yana xuddi siz apay degandek bir yavaşçama rüylerini ko'rgini bo'lmaydi, rüyleri kimda ishlagan vaqtida ko'rasiz uni. Shuning o'xshash, masalan, bu sanoat yumshoq detalni haqlar bir ko'z tutish uchun qandoq narsa desa, mushta kitoblar, mushta bir mahul dunyo qilib ko'z tutadi. Bu degan Muşundaq dünyalarda müştaq bir məsələni köstüdür, bu sanat yumşaq detaldigan abayma so'zlab ketdim, intayin murakkablaşgan. Məsələn, ma o'ttirimda birinə tursa, buna loyihaligicha ko'z oldiga akilalaydi. Xuddilik yog'ochni o'zini butun yo'lini ko'z oldiga akilaganda, yumshoq detal loyihaliganlar bu yumshoq detalni ko'z oldiga akilalaydi. Mushlar ko'z oldiga akilish jarayonidagi loyihaligicha shu jarayonlar. Hozir dunyoda taxminan 35 xil sanoat yumshoq detali mavjud. Xitoy buning birisini ishlayolmaydi. Bu yumshoq detallardan ayrilsa, Xitoyning barliq zamonaviy raqamli ishlab chiqarish zavodlari to'xtab qoladi. Tuandagi doim ishlatilgan sanoat yumshoq detallar 7 turi. Rasm 19'ga akilama. Rasm 19'ga. Tuandagi. Ama ko'rib ketadi. Bu endi xalqlarning yumshoq detal loyihalar, qolmaslik yumshoq detalda yumshoq mana shu bir ko'rib chiqganlar akab qo'ygan. Tasavvur orqali siyjigan narsalar. Mana ma'vo hozir dunyoda eng muhim ishlaydigan 7 mushu sanoat mushu nemisi sanoat yumshoq detali mana 7 ta'minlash zanjir boshqaruvchilar, ma qizilsa ma uyg'urchaga ma qarisi inglizcha ma sijqi ma uyg'urcha ma tarjima qilib qo'ydim. Korxona boylik plani, xaridorlar munosabati boshqarish, kompyuter yordamida loyihalash, kompyuter yordamchi qurilish, mahsulotning hayot vaqtini boshqarish, har qanday mahsulotning hayot vaqtini boshqarish, yasash, ijro qilish, mana mushular hozir zamon yumshoq detallar eng to'liq ishlaydigan yetkazilgan asosiyatni Amerikada ishlaydi bularni. Va Yevropadagilar to'liq Amerikadan oladi. Yevropadagilar qattiq detalni ishlashga yaxshi, yumshoq detalni asos Amerika butunlay kontrol qilib olgan. Shuning uchun Yevropa gapini o'tkazoladi. 8-si kelsak, sonliq ma'lumot omri boshqarish sistemasi. Va inglizcha database management system deydi. Buni sonliq ma'lumot omri bu qadar hammamiz qila olamiz. Boshqarish sistemasi bu omborlarninki yurigi. Men birdan turib misol bilan ko'rsataman. 1 sekund vaqt beringlar. 1 sekund. Gapim anlayapanda? Bu dünyadaki
8-ci bir sonliq ma'lumot ombirini boshqarish sistemasi Amerikaning bir cheklagan sistemasi birisi. Bu dunyodagi barliq narsalarni inglizchada bir so'z bilanla yakunlaydi. Data deydi. Data deymiz-ku, Uyg'urcha sonliq ma'lumot deb olgan. Endi Uyg'urlar asli data deb olsa bo'ldi. Xitoylar data denilmaganki uni shunchi deb olgan. Endi Uyg'urlar u Xitoychadan sonliq ma'lumot deb tarjima qilgan. İki sözge. Emniyet Uygurlar data deyişi bo'ldi. Xitoylar denilmaydi-da. İngilizce ularniki çoğum uzun sözgenki Xitoylar onu shunchi deb olgan. Uygurlar dastlab ulardan shu degan son, ju degan ma'lumot, shu sonliq ma'lumot deb Xitoychadan tarjima qilgan. Asli Uygurlar data deb Turkiyalarda ham data deydigan-ku. Sonliq ma'lumot, sonliq ma'lumot deb olaverdim hamma yerda. Sonliq ma'lumot bo'lsa kuzatish, o'lchash, tadqiqot yoki tahlil qilish orqali to'plangan uchur to'plami. Bu barliq mushtaq uchurlar emasmi? Butun dunyodagi uchurlarni bularni kuzatish, o'lchash, tadqiqot yoki tahlil qilish orqali to'plangan to'plamlar. Har uchurga ma'lum xizmat qilib, andin to'plangan, ratlangan uchurlarni data deydi. Mesela paket, bir işine paketin bağımı deyimiz. Autokatla paketler buldu. Son, 1-2-3, ismimiz, bütün her kanda sistemde ismimizni kirgizdi. Resim, anket, tasvirlab yazgan yazmalar, çesla, vakit, hüccet, tarih qatarlıqlarını hemmisi sonliq ma'lumot kirdi. Mana resim bayatı o 20 hemen resmin tutsun. Va sonliq ma'lumot ombarninki kıyasmış bir görünüş. Mesela ben sonliq ma'lumot ombarından Uyg'urni qildim, SQL'ninkini qildim, uzun yil ishladimda sonliq ma'lumot mesela biz qaraganda ko'zimiz shundoq ko'rindi. Bu bir mahvum, qiyosimizdagi dunyo. Mana butunlay 0-1, to'g'rimi? Bu bütün bu kompüter dünya 0-1 bilan olmadi. Bu ikki sonliq orqali. Ular biz mesela Ahmadda birini yazsam, oylik mahsulot sistemasi darrov uni 0-1 ga ayirib, Ahmet diyeni 0-1 ayırıp kompütere çıkıdı, ekirip inahir yani nimge aylandırıp verdi. Bütün dünya 0-1 bilen işinde. Nilişka bütün kompüter sistemi 0-1 bilen 0-1 işten sanlı işitiyordu. Çünkü bu iyiliktirlikten, iyiliktirini ölçersiz, açsız. Üçgende bir yanğanın müşkilini kıldı. Şu dünyanın içi bütün top, mesela siz kompüterde bir anı yazdınızsa, anı yazganda aşının içinde, anı içinde aşağıda kompüterin aşağısında mesela milyonluğun çırak var. Siz A kulüp basmanda aşağıda çırak ve A diye kat çıkar, ama çırak yanıyordu. Şu an ekranın A göründü. Aynaka ekranını anı yuvarlak yazıldan da yuvarlak kısınız, ayetkilik çırak bağ yanıyordu. Kopkara qarayıp çırakını anı qara tom qılay desek, o çırak kuşluq çıkıdı. Şunun bilen ekranı çıkıdı, bütünle bir bilen yaşadı. Ma'nın son tarafı da kızıl sıcaktım, ben daha ülgep koydum. Kötü Osman, ma'nı bir on tarafdakisi, yuqorida sol tarafdakisi, meni ekranimda son ko'rindi. Bu paychak bozorininki datasini qiyos qilganda mushtaq ko'rindi. O'ttirdagisi big data deydi. Buni cho'ng data deydi. Bu to'g'ri so'zsak rasmiy bir ishqilab so'zlab bersam bo'ladi. Hozir dunyoni har qanday data sistemasi, sonliq ma'lumot sistemasi o'sha cho'ng data qarab mangdi. Buni to'liq Abdullah azroq so'zlagan bu to'g'rilik. On tarafta qarşılanan bir kızık sıcak koydum. Bu bir payçak bozorununki o'ttirda hakkı degan xat bor. Uyg'urlab ketdi degan. Shuning ichida gay bir sistemni kompüter uyg'urlab ketganini ayol ondaq chiqarib qo'ydi. Ko'rdingizmi? Butunlay 0-1dan boshqa. Masalan, tuandan so'ng eng chetda qarsangiz, xuddi bir shaharda ko'rindi. Sonliq ma'lumot mushundaq narsa, masalan, sonliq ma'lumot uzun ishlaydi. Men qiyos desam, sonliq ma'lumot mushtaq ko'zimga ko'rindi. Bu qiyosiy dunyo. Sonliq ma'lumot degan ma'noda biz mushundaq narsani hammani biz sonliq ma'lumot deymiz. Bu yerga sonliq ma'lumotga hech qanday xizmat ishlaydi. Sonliq ma'lumot 11.
Masalan, bir sizning nurg'un narsangiz bo'lsa, uni bir ombar qo'ysiz. Masalan, kutubxona borsiz. Kutubxona o'zi bir ombar. Kitoblar tarixni bir yoqqa qo'ydi, adabiyotni bir yoqqa qo'ydi, matematik, fizika hammani ratlab qo'ydi, bir ombar. Endi cho'ng bir dukkan kirsangiz, uning ichi bir ombar. Hamma narsani o'z oldiga ratlab qo'ydi. Bu ma'lumotlar, bu narsa endi bu fizika dunyoda bu narsa kompyuter dunyosiga kelgandan keyin uni shu sonliq ma'lumot ombiri deydi. Bo'lsa sistemlik sonliq ma'lumot to'plami. Bu endi sonliq ma'lumot degan butun dunyoda hamma narsani oladi men dedilar. Shularni sistemlashtirgan. Xuddi kitobxonlar tarixni bir yoqqa qo'ygan, adabiyotni bir yoqqa qo'ygan, matematikani bir yoqqa qo'ygandek, bular ashuna sistemlashtirganni sonliq ma'lumot ombiri deydi. Bu sonliq ma'lumotni elektronlik saqlaydigan va kontrol qila oladi. Misoli Facebook'a, Facebook kirsin, Facebook buna bir nechadan Facebook ketdi. Facebook'a müşteri kirsiniz, Facebook kirsiniz ya Twitter'a. Twitter kirin ya Instagram kirgandikin, Instagram orqali ularning sonliq ma'lumoti ombirini ishlatuvchi sizning ya mening arxivimni yozma obzor, yoqtirish, bilan like qilamiz-ku, yoqtirish, ya yaxshi ko'rdik degan va boshqa aloqador ma'lumotlarni saqlaydi va ratlaydi. Ahmadjonning ish qilgan butun ishimiz yozgan hamma narsa Facebook Ahmadjonda bir yerga saqlaydi. Masalan, yana email xat bir-birimizga xattamdiq, email orqali sonliq ma'lumot ombirini ishlatib, zo'r miqdorda uchurlarni saqlaydi. Sizning bütün uçurlarınızda, benim uçurumda işkimiz oturga sağlam bütün uçur avlatlarının hemmini sonliq ma'lumot ombirida saqlaydi. Şimdi qachon talab qilsangiz sizga açık berdi. Uber, mesela Uber mashinlar haydaydi, u mashin sonliq ma'lumotni ishlatib, shoferning materiali, o shofer kim o? Qanday odam bütün materiali, ishlatuvchi arxivi, safar uchuri, haq to'lash sodisi, shofer va yo'lovchilarning o'rni va mavjudligini kontrol qildi. Har qachon siz shunda Uber aytsangiz, mushtari ko'rib bosgan zamonda paranchadan bir xaridor keldi demda, o'sha bu uchurlar hammasi, o'sha uchurning xaridorlarining hammasi uchuri sonliq ma'lumot ombirida. Masalan, yana aviatsiya zakaz qilish, aeroport shirkati bir biletni zakaz qilsangiz, ularni sonliq ma'lumot ombirini ishlatib, aeroplan, xaridor va tijoratga aloqador sonliq ma'lumotni saqlab berdi. Buni qila olasiz. Endi buni kim qiladi? Buni qiladigan narsa sonliq ma'lumot ombirini boshqarish sistemasi. Bu bo'lmasa bu hech nima qilolmaydi. Siz saqlagan uchurlar kompyuterning aşağısı bir yerda to'xtab qoladi. Bunu qiladigan narsa Xitoy ishlayolmaydigan narsa mushu boshqarish sistemasi. Buni inglizcha qisqartib DBMS deydi, Database Management System. Bunsa bir cho'ng tipdagi yumshoq detal. Bu yumshoq detal. Hamma kompyuter bilan aloqadagi barliq narsa yumshoq detal. Bo'lib, o sonliq ma'lumot ombirga sonlarni boshqaradi. Masalan, pidayininki birinchisi qilib bersam, o'sha orqali açık berdi. Masalan, o sonliq ma'lumot ombirini qurish, men jiq qurib ketgan sonliq ombiri va qursiz. Sizni bir molni solman desangiz, avval ombor qursiz-ku, buning o'xshash sonliq ma'lumot ombirini qurdi, ishlatish va qo'llash qatori mas'uliyatlarni ustiga oladi. Masalan, siz ombor solmoqchi desangiz, darrov bir odamni akilsiz ishlatib solasiz, endi uning bir odam soqchi qarmisi bo'lmaydi, qarmis o'g'irlab ketadi, kameralarni qo'ysiz. Mushu ishlarning hammani mush boshqarish sistemasi, qisqartmasi DBMS qiladi. O sonliq ma'lumot ombirini bir tutash boshqarib va kontrol qilib, sonliq ma'lumot ombirini bexatarlik va mukammallikka kapolatlik qildi. Bexatarlik kapolat qilmasa, sen uchun haqqa chiqib bo'lmaydi, dunyo qalamqon bu ketadi. Bu Xitoy xaridorlar mushu ombor orqali sonliq ma'lumotlarni ziyorat qiladi, sonliq ma'lumot ombirining boshqarish mustaqil mana buni bo'lib boqqan. Shularni qila oladi. Mana rasm 21 ga keladi. Rasm 21 ga. Mana qilsanglar, endi men
Mava sol tarafki kichik berang, kichik qizil siyjaq setqo'ying user deysiz ya men. Men ma'lum bir masalan fidoyining ismini, turish o'rnini, xizmatni, tarixini hammani açıqla desang, bu avval bu masala sonliq ma'lumot boshqarish ombiriga boradi. Bu ombir avval sizning salohiyatinizni, sizning ulug' emasligingizni hammani isbotlab, endi men o'ttirga database 2 deb ism qo'ydim, shu yerga kirib, buni açıq berdi uchurlar. Bu bir jarayonlar, bir imkoniyatni omnibop so'zlayotgan shunday biroz texnikalik tushunib qo'yinglar. Endi hozir dunyoda 6 xil o'sha sonliq ma'lumot boshqarishi bor, rasm 22 ga keladi. Rasm 22. Qizil siyjab qo'yganim asosiy dunyoda eng ko'p ishlatilgan. Birinchi, uchinchi degan, birinchisi Oracle, uchinchisi Microsoft'ni, bu ikkisini men eng ko'p ishlatdim. Bu ishni bu sonliq ma'lumotda. Mana bularni bir qo'l qo'yib buni sonliq ma'lumot ombir boshqa sistemasi bo'lmay, bir davlat hech qanday ish qila olmaydi. Uchurlarni achqanmaydi, uchurlarni ratlanmaydi, aeroplan stansiyada biletlarni zakaz qilinmaydi, Uberlar mangmaydi, Opturlar hech nima mangmaydi. Xitoy ishlatayotgan sonliq ma'lumot ombir boshqarish sistemasi 100% Amerikaning. Amerika har qanday vaqtda bu yumshoq detalni Xitoydan cheklashi, Xitoyning qonuniy shu zavod siqib tiniq ola olmaydigan qilib qo'ydi. Hozir Xitoy ishlatayotgan Amerikaning koma sistemlari, yeni sistemlarini Amerika hozir bermayapti Xitoyga. 9-inchisi Xitoyga cheklagan yana bir narsa sanoat, mashina, odam. Rasm 23 ga kelib qo'ying. Mana sanoat, mashin, odam. Buni mana shu rasmdagilar shu sanoat, mashin, odamlar. Bu nima desangiz, sanoat, mashin, soatda yuzlangan ko'p bo'g'liq, ham u ham bu hamma bo'g'liq, qo'li yoki ko'p erkinlik darajasiga ega mashina qurilmasi. U avtomatik xizmat qiladi. Hamma ishni avtomatik qiladi. Mashin sozliqqa, siz mashina yasaydigan to'qinchilik kirib baqqan. Qarsangiz ushaq mashinalar qo'lni o'zi qildi o'yliqqa, po'vat zavodga, mashin zavod qilsangiz bir yo'l qo'lab, ilovatga oqil akitib olgan butunlay mashina odamlar, mashina odam deydi. Buni boshqalar albatta yuqorida biz so'zlab o'tgan sanoat yumshoq detali. U o'zining harakat turguchi kuchi va kontrol qilish iqtidoriga tayanib, turli iqtidorni amalga oshiradigan bir xil mashina. U xuddi biz odamning chiqishni qila oladi, uni qilgan ishni bundaysiz mingdan birini biz qila olmaymiz. Bütün ishni shu qila oladi. Sanoat mashina odam murakkab harakatlarni tamomlash uchun yadroviy kontrollovchiga tayinlandi. Core controller deydi, uning bir miyasi bor bu mashinaning. Uni yadroviy kontrollovchi deb ataydi. U sanoat mashina odamning miyasi deb ataydi. Eğer yadroviy kontrollovchi mayda aqlliq bo'lmasa, mashina odamning muqimligi, aniqligi, qarshila nisbati va ishlatish qulayligi halqliq ko'rsatishga yetmaydi. Vaqti santim, millimetrning ichida boshqa birdan qilolmay, birdan uni buni uribla vayron chiqarib yutadi. İntay iliq bo'lish kerak. Sanoat mashina odam bu o'lchamga yetmasa murakkab ishlarni qila olmaydi. Hozir dunyoda eng murakkab sanoat mashina odamni Yaponiyadagi Fanuc, Yaskawa va elektr shirkati, Swedendagi ABB shirkati, Germaniyadagi Kuka shirkati yasaydi. Bu Amerikani yasamaydi buni. Yaponiyadagi Franke shirkati bularning eng oldi hasitishda sifatida birinchi bo'lib kelyapti. Yadroviy hisoblash shu mashina bo'lmasa ishlab chiqarishning ehtiyoji yuqori bo'lmagan mahsulotlarni aran ishlab chiqardi. Bu yaxshi bu Xitoy hozirgi ahvoli. Lekin Xitoy odam qatnashi, harbiy sanoat qatorliq yuqori darajali sanoatlarda faqat import qilgan sanoat mashina odamga tayinladi. Xitoy sanoat mashina odamni 80% import qildi. Agar bo'lmasa, Xitoyning butun avtomatik mashina yasash sistemasi, elektronik hamma sistemasi to'xtab ketadi.
Amerika, Yevropa, Yaponiya sanoat, mashina odamni Xitoyga eksport qilishni cheklashi Xitoyni nurg'un ilg'or narsalarni ishlab chiqara olmaydigan qilib qo'ydi. Xitoyning nurg'un narsalarni qo'l bilan ishlayotdi. 10-si ikki qoldi Twitterda. 10-si rasm 24 ga kelib qo'ygan Audi A6 motori. Mana motor degan so'zni doim anglaymiz, to'g'rimi? Motor, mashina motori, velosiped motori, uni motor degan kuch hosil qiladigan uskuna. U faqat kuch chiqarib bir ishga. Masalan, mashina motori bo'lsa, mashinaning yuragi. Motor bo'lsa, yiqilg'i ximiyalik energiya, masalan, mashina gaz qachalaymiz. Uni yiqilg'i ximiyalik energiyada uni mashina haydashga ishlatadigan mexanik energiyaga aylantiradi. Mexanik energiyaga rasmiy ishtiradigan aynak. Ashna motor ashna qildi. Masalan, aeroplan mana. Aeroplan motori mandaq bo'ladi. Bu dunyodagi eng murakkab motorga kirdi. Audi A6 motor tartish kuchi yoki ishtirish kuchi orqali aeroplanni harakatlantiradigan uskuna. Motor orqali biz uchamiz, to'g'rimi? Motorimiz ucholmaymiz. Bu Audi A6 motori aeroplanni harakatlantiradigan kuchni hosil qilishdan boshqa aeroplandagi havo tangishuvchi qatorliq tok ishlatish uskunalarini tok bilan ta'minlaydi. Bu aeroplan uchirib qo'yma, avvalni aeroplan maqsad bizga sovuq havo tushidi, issiq havo kirdi, to'g'rimi? Qishda issiq, sovuq. Uni ishib nurg'oyliqi nimlan issiq saqlaydigan tonlat qo'yiladi, qizil qo'yiladi. Ashlar hammasi shu motordan keladi. Audi A6 motorini loyihalash va yasab chiqish jarayoni nihoyat injiqlikni talab qildi. U apchil va yengil, ishiltish unumi yuqori, qarshi nisbati imkon tuan bo'lishi kerak. Rasm 25 ga ekrana. Mana hozir dunyoda Audi A6 motorini yasaydigan shirkatlar musha asosiyatda Amerikada. Xitoy uyi ishlanmaydi. Xitoyning bir tal uyi ishlagan odatga puxra ishlaydi. Kichik puxra ishlaydi, Amerika mushlamini qiladi. Shun bo'lsa bo'ldi. Undan keyin 11-rasm 26 ga ekrana. Mana Audi yana bir 11 Audi A6 polat materiallari. Bu aeroplanga polat ketadi. Bu alayda polat ketadi. Masalan, sol tarafdagi jaza, o'ttirgi Audi A6 polat. Majasi aeroplanning sirti qantini mushunda polatni ulaydi-da, bu polatlarda. Audi A6 polat materiallari bo'lsa, darajadan tashqari chidamli polat bo'lib, u yuqori kuchlanmish qurilmasini detalni yasashga ishlatadigan bir turli qitishma polat. Intay alayda polat. Bu xil polat odatda yetarlik elastiklik, bunda elastiklik bo'la oladi. Kuchlik, chillik, kamsharlashganlik bir-birisi kamsharliganda hech qanday bo'shliq qolmasa bo'ladi. Shaklga keltirishchanlik. Buni uni qanotlarga egir to'qay har yerda shu shaklga shunda yaxshi kelsa bo'ladi. Alaylik ega. Bu xil polatlarning ichida eng oliy sifatli polat bo'lsa, Amerika ishlab chiqaradigan 300 mil degan darajadan tashqari chidamli polat. Masalan, aeroplan uchish qo'nish josi aeroplanni terab turadigan birdan bir zapchas. To'g'rimi? Aeroplan tushganda, qo'nganda aeroplan ko'tarib turgan shu choqdagi zapchas, shu ko'tardi. Bir bo'lib aeroplanning qo'nish bosqichiga bo'libmi aeroplanning qo'nish bosqichida uning ko'taradigan yuki aeroplan gavdasining ig'irlig'iga emas, yana aeroplanning vertikal yo'nalishdagi g'oyat zo'r impulsini ko'rsatadi. Aeroplan qo'ngan deganda uning ichida 300 odam bor. Yuk bor, u ig'irliklarni qo'ymaydi jumla. Unga aeroplandan mushunda tushganlikin mas suratga ig'irlik bor. O joq tushidan gap aeroplan tushgan joqdan yiqib ketishku shuni qiladi. Shuning uchun uchish qo'nish jihozning materiali chidamligi inday yaxshi bo'lishi kerak. Faqat alayda polat materiallariga tayinish to'g'ri keladi. Navbatda ishlatib doirasi eng ko'p bo'lgani Amerikaning 300 mil degan polat.
Aeroplanın uçuş qo'nish josi, aeroplan zapçasları, uğraş uçu ve o'qi qatorliq qurulmalik zapçaslarni yasashga 300 ming degan po'lat mos keladi. Mesela Amerika'nınki uçurak uruş aeroplanı F-15, F-16, DC-10, MD-11 qatorliq harbiy uruş aeroplanlarına 300 ming po'latni ishlatadi. Bundan başqa biz doim xalqaro uçudiganlik Boeing 747 qatorliq puhraviy aeroplanning uçuş qo'nish josi ve Boeing 767 aeroplanning qanotining oldi serilma berilmasi qanotli tegish turbisi qatorliqlar hammasi 300 ming chiqadi. Rasm 27 ekran. Mana qadamda qizil qilib qo'ydim. Ma aeroplanning mushu surlari, mush turlari hammasi mush po'lat bo'lsa aeroplan chiqqanda hammasi uchib ketadi. Bas besimga chidamaydi. Ya qo'nish jarayonida qanot bunda ichildi. Mush ichilgan mush qanot turlari aşı po'lat bo'lsa har qanday boshqa qanot qilib qo'ysa urib uzaytib aeroplan yechib ketadi. Shuning uchun mana mush qanotlarning hammasi shuni ishlaydi. Xitoy cho'ng davlat bo'lgan bilan ishlagan darajadan tashqari kuchli po'lat materiallarda ulan bir materiallar ishlab baktı. Muhtisiman kemtikli, sulfik aralashma, ton kristal, içki yeri, ısıqlıq bir taraf qilish, hidrogen qatorliq masalalar intayin ko'p. Xitoylar shunda kirishib baktı po'latda hech qanday yarmidi. Odatdagi dehqonchilik qiladigan kimyo urg'uchatiga aeroplanning yarmidi. Xitoyning po'latlari aeroplan, sun'iy hamra, boshqarilgan bomba qatorliq har qanday uçkularga işletkini bulmaydı. En ahırı bir sözlükte, o işkinse resim 28'e kap koysunuz. Hazır dünyadaki en terakküplerimizi kızlık gitip bakın nesnelik tiği sizin sinzur. Ma resimli köysana her qanday nesminde tiğişme alıp gitip bardır. Dokumununda aç toplama bunda tutsuz kolonasının bilsimini ma resimli ottur ki. Kolonasının bilsimini dep beri alaydı. İkran bütünle mesela hazır ikranlarını ma ilik kuluk bunda kuluk emez bunda ilik sizimlik okuyatı teksiyasını manıdı. Karvatlar azı bir xil karvatlar çıktı. Bunda kolonası tekil koysanız bunda şekili çıkıdı. Qanday şekil koysanız. Bunda sizcinsiniz şunda şekil bop birdi yatsız. Hamma narsa bu katta hozir burun idoralarga maxfiy idoralar kirganda bundaqlar numeri kirgizatdi masalan ishkiga nomer qilib qo'ydi maxfiy. Hozir o'zi emas hammasini qo'llanishni sezim bu katta. Qo'lni mandal qo'ydi, shu odamning qo'lini taniydi, yo bunisi ko'zini mandaq akab berdi, ko'zini taniydi, shuni yuzini akabla, shuning qarab kirgan bu katta hozir. Tegish sezimni senzor bo'lsa bir narsa tekkandan keyin akis etadigan sezgir. O bir üstüne kesiptilde sizir dep ataydı kendini. Sizir dep tercih kutlu bir sezgir de sezgir. Sizir yüzü bilen alakalı teminleydi. Siz birini tekken zaman o cisimden nimelikini, ağırlığını hemini dep bereleydi o sizirle. Bu teminlegen uçurlar cisimnin şekli, yaki kontrol yoki cho'ng kichikligi hatto materialning tipida bo'lishi mumkin. Hozirgi senzorlar qo'llanib taksan shu materialga cho'ng kichigi hatto shu material nimadan ishlaydi shulardan deb bera oladi. Senzor yuzi bir narsa tegishiga, bisimga yoki har qanday kuchga intayin sezgir bo'ladi. Tegish sezim senzor bizning kundalik turmushimizda eng ko'p ishlatiladi. Masalan, yanfunning sezilgan ekrani, yanfun butunlay işte qo'limiz tip urimiz, biologiyalik, kimyalik sistemasi besim o'lchash asos jihatdan senzorlarni dastlab qo'limiz takkil qo'ysak bo'ladi. Kuch o'lchash, mashina, odam qatorliqlar senzorni qo'llanadi. Mashina odam degan birini tutgan zaman xato birini tutib qoldimi, bir dopni oldiysan, bir tumir yeb qoldimi, mashina tekkan zamonlar shuni bulib oladi. Mesela barmoq izi senzor bizning barmoqlarimizni skanlaydi. Barmoq bo'lsa bu senzorga sirtdan kelgan kuch. Mustaq senzorga barmoqni qilgan zaman bizning butun ishimizni bildi. Mesela sanoat, mashina, odamdagi senzor jismlarning mavjudligi, zapchaslarning shakli, o'rni va yuzlanishini bilalaydi.
sanoat mashinalari tekkan narsa hamma narsani buzalaydi. Tegish sezgi sindir bo'lmay, tegish sezimi sindir bo'lmay, yuqori sezgirlik uskunalarni yasig'ini bo'lmaydi. Bu sahani Yapon korxonalari asosan monopol qilib oldi. Xitoy bu jihatda xalqaro ilg'or texnikalar bilan bo'lgan orliqi bakchum. Shuni men bugun so'zlay, men bugun yakın sözlemedim asli yezib qo'yadigan hammalar o'ylashinglar agar mushuni yaxshi ko'rganlar bo'lsa men davomsizda jami 17 kunga endi bularni shunda ommabop til so'zlamni gaylar nurg'unlarga yana ig'ir to'xtaydi. Men ommabop tilni so'zlaydi deb shunchalik tirishib shunchalik qilib ketdim. Endi mushularni anglab chiqsanglar Keşke yine makıldı, akıldı, müşündek meselen ürünüş gerek Uygurlar. Çünkü müşündek meseleden haberdar buluş gerek. Bununla sen de tırışçalık ağırlasa imkaniyette bir Uygurların teknik cihetteki bir kol. Tuğru, naydı. Yüzdeki bir düşünce olsun mu? Bu sonunda müşülerini retlep, müşülerini takdim kıldı. Çünkü roziyetke başkanından sözlemeyle, roz kırgendikiler bir ay hiç kalam yığıp etipla mescitten kirmeydiğen bir iyim var benimki. Namaz okup, kitaplarını okup, bu da şeriya kanun için iki kitabını ekip koydum şu jarayan okup çıktı. Nurgun Uygurlar mani şeriya kanun için bolsun deydi. Qarab baxsam üzerimi okumaylaş bilmem deydi buna. Okup çıkaydı iki kitabını orada okup koydum. Şunun da benim bugünkü sözüm tüydü ufka. Ahırki sözünüzde şu alakadar sahelerde bir yüzeki olsun, bir düşüncelik olsun diyen ümidinizge ben doğumluk yani ben ümit kılan ümitlerinin birisi de bu. Çünkü bize bu müstemlikinin ki tangsızlık siyasette akıllık insanlarımızın köpüncesi bazı zulümler tüpelden yerim yolda mektebini taşlap çıkıp ketip lan müstakil başka yollarga kirip ketigilip mahsus sahalerde mütehassıs bulmak bazen egir tokay yaki bulmasa Xitaylarning şefkat körgüde ötülgen mandak bir şekildeki işlağa mecbur kalganlık tüpelden çık insanlar terk olup ketigilip ve ilmi sahada müfessel ilim ügünüş şaraitinden mahrum kalırlar. Hem de umumyüzlük, eğer halkın umumyüzlük düşüncesinde hazırkıdak müşündek bilimlerini biz zağırtıldı olsun, bir düşünüş, nemisi yukurluğa bakta, kelgüsüdük balların yetekleşi olsun veya ki 101 vatkan real dünyadaki sanat veya başka tarakkiyatlarınki mahiyetini düşünüp biterlerden bir seviyeye olurdu da. Bu hiç olmasa cürüp mağanmasıma ömlep kalmaydıgan. Etraf bular karşıdan tepsili haberde bulunduğun bir eden bularlar ikimiz. Şu nesinin kolu getirişinin ki en kısa yolu sizge okşaş şu sahalarda izlengen kırındaşlarımızın ki kısa leksiyaları bir neçe saatlik dokulatları iken. Bunu eski kaldığım için müşkidarla ikranının ki ama bu aslında en ağırlık cık verilgen sahası, siyaset sahası olsun mu? Lakin benim asıl ümit kıldığım ümit edilsem, mağarip sahası, benim en ağırlık verilgen sahası, buluş gerek deyip oylaydık. Lakin ziyalilerimiz, ehli ilimlerimiz, takdimkar fedakarlarımızdaki kesbi sahadaki ilgiligen iktidarları köp kıl ve köp mezmunluk çunkur bolsun mu? Lakin fedakarlığa izlenip takdim kılış, roya sizinki yetmedi deyiş gibi oğudak derecede farklı kop kaldı. Nurgul yine birimiz sözlerler diyorsanız, ulan mesela kesip çalan sözlemek neydi? Kesip dilde sözleyip de o halakta konmaydı. Halakta sözünü Albert Einstein'ın gibi bağı sen bir nesli 9 yaşlık balığı düşendiremezsen sen onu uzak düşenmekle deydi. Onu bak tılda düşendirişke biraz tırışçalık gidiyor. Bir mümine kandak mesela maşina yukarıda sığıncan, elektro sığıncan, elektro karıştık adli mesela ortaya kandak adetlik adam düşendiriş diyen bir bu yerge ileri diye getiriyor. Onun için Nurgul ziyanlarını üzerine bilimli kültüşü nait mürekkep bir sözlerin işini tutu. Arkadaşlar sözlerini de aslında gangırtıp koyduğun bir sözlerin işini yaxşı gördü.
Muşundaq sözləşib, mən bugün birincisini sözləb qoydum məsələn, bunundakı bu çıxıb gəlsə bu Nurgullar rasındaymış texnikini cazalı diye deydi, Uygurlar nimini cazalı diye. O cazalıgan mesele konkretlaşmıştı, birden türlerge arıldı. Bu cemi 22 tür, bir yıl neçe xılgı bayınıp ketken. Mesela Amerika buldu, adetki turmuşki meselenin koyuvetli, buldu mesela 2023 yılda 376 yıl halkına turmuşa işletilen meseleni Amerika import kılışına koyuverdi. Mesela kim, asqoş, kulüp, gazı, kağıt, nurgun mesele bunu Amerika işlemeydi. Bundan 77 türlük Xitay bürosunun Kubik deydi. Şunun münasebetlik materyal, maska deyilse nurgunlarını ulan koyuverdi Amerika. Yani kırıldı. Bunun çünkü işlemeydi. Bundan meselende o materyalların erkini qarab baksan 2004 yılıma davamlı kırısı buldu depti. Ma texniki mayaqlarını cayladı Amerika. Ma'da yakın yana qattiq bir neçeler kıldı. Ben bugün fakat 12 türlü, 12 xil sözledim. Bu bir yıl yettide, bu bir yıl net nesli müşta sözleketler bu dünyadaki ilim sahasıya asasiyetin bir yürüyüş yüzdeki düşünce bulurdu. Endi gap xalqlarni anlaşıldı xalqlarlık bulmasa, mesela tırışıp mesela anlasak müşnü düşünemdi bilen, müşnü bir üzgüneyle, müşnü bir kitayla diye. Endi ben dedim ben benim sözlegende imkaniyet başlangıç seviyemi köz aldım, ekeptir sözleyimi. Ama adamlar şularda şunu diyorsun, mürekkepleşti. TV alakadar sualım benimki. Ötken bir işkitimle programıda mı Amerika Xitay arasındaki iqtisadi ve siyasi bazen analizlerine göz atkan buldunuz, təqdim kıldınız. Uçalım deyilgen edi. Bugün təxmin təfsili değildi ki Xitay çeklengen embargoga uçkıgan texnik sahasida Mengü diyememiz de, lekin hazırki vaqtimizda bu herkes kılanmaydı degan bir narsa keldi. Aldın kıtımda biraz yüzaki ötep ketdik, nima ish qilolmaydiganda ötep ketgan, lekin bugungi taqdim qilgan mazmunda ilg'or texnikalarninki faqat bir davlat, bir shaxs, bir kollektiv, bir guruhdagi insonlarning ham hamkorlik bilan maydon kelmaydiganligini Amerika, Yaponiya, Germaniya qatorliq dunyoning texnikasiga asoslayotgan va yoki yetakchilik qilayotgan bir qancha davlatlarninki o'zaro hamkorlashgan bir nuqtasida andan keyin barliq kelgan texnikalar ekanligini deb o'tib ketdingiz. Buningki aradagi shu hamkorlashgan yoki shuningda o'q nisbatini olib kelgan hal qilg'ich o'rinda turayotgan ma'lum bir davlatning qo'llashini qo'lga keltirish va yoki ma'lum sohasidagi mutaxassislarning ra'yini, mayilligini qo'lga keltirish bilan Xitoy o texnikalarni ololmasmi? Ya olamaydı. Mesela bir sen güvenlikli maşını İYS alanının kelek nurlu üç başın söyle. Onunla 100 bin güncek zapçası getirdi. Bu nurgun devletlerden geldi. Siz ma devletki 5-6 zapçasını alsanız onu yasalamsınız. Onu yasap çıkan biten bu bütün dünyadaki mürekkep maşından yumuşak detalını hemmesi Amerika işleydi. O maşından yasap kopulsa yani o bir türlü destek. Neyi yok. Fakat yumuşak detal onun kumandan belgende o hareketlindi. Yumuşak detal Amerika'nın kolunda. Nişkaslarına yisi amel şirketi Amerika Xitay'a satmaysa bunu edesi aldı da Xitay'ın pulu da Xitay mesela 100 milyonluk maşinaya 250 milyon dolar vermesliydi. Biz Amerika satsa bulmaydı. Satsa Amerika yumuşak detal toxtuyası maşin minimum aldı. Germaniya motorunu toxtuyası. Ular bütün sana insan şu dünyadaki Germaniya motor bilen aparatmanki minisi intay onu kıldı. Japonya al birikme aşını yasan materyallarını verdi. Müşülen işitip onun içindeki 100 bin zapçasını okşamayan devletlerden Gollandiya yazmaydı. Zapçasını ekleyip bu ümmetçi adam buna bir mucize bu ümmetçi adam ki hazırcı dünya bunu yasap çıkanlığa hazırcı maşinada yasap çıkanlığa hazırcı hakla işlenmeydi. Bu kanda yasap çıktı dedim. Muşunda birleşkende ekildi. Xitay'ın dayıdığını sildiğini maşinle siltip edeydi.
Maşin satqanda şu maşinga yumshoq detal teng keladi-da. 100 milyonga Xitoy 250 milyon dollar bermen dedi. Amerika onu dedi, yok dedi. Bu ma yiyildiği en ılgırı. Aldın kısmı bermen desin onu dedi. Amerika. Koton dedi, o şirketinin şunu yasaş jarayonida milyar dollarda pul harcaydı. 10 yılda tatbikat bir tiyin kirim yok yasaydı. Onunla Amerika'nın Western Bank'i degan çoğunluğu 2,5 trilyon dollarlık banka uların mablağını bergen, pulunu bergen. Gollandiya bermegen o pulunu. Ular bergen. O şirket 300 milyar dollarlık şirket olup ketdi. Dedim bu şirketin prezidenti hazır bir yıllık maaşı 230 milyon. Allah. Bazı devletler mi güçlünü tutan da? Güçlünü tutuyor şu devletlerden o. O devlet 300 milyar dolarlarının Gollandiya'nın devletiyle okuyuşunu ne 300 milyar şirket var ki Gollandiya'da tızım etken bütün bajını Gollandiya alır da o şirket satkan malının bütün bajını 40%, 50% mesela 1 milyarlık maşını satın açmasa 10 maşını sattı değil. 10 maşını satsa 1 milyar. 1 milyarlık 500 milyon Gollandiya bajını aldı. O şeyden de kilitli. Bajdan kilitli mesela. Alanmaydı. Xitay mındak qıttıqatıdı. Xitay'ın ayınakı üye diyeni paçılap, şu Amerika'nın korşağını kılımız tapıqadı. Birer devletten küçükken materyalini ekirdi. Mümkün sözü tümü testek. Bu şundak birleştirilmegen nasıl olsa. Xudilik maçın yani işki amılı var bir yerde. Bir şey de ötek ettiniz. Bizden o şey çip meselesi olsun, başka teknikler olsun. Bizden Şarkı Türkistan'da çıkılan ham eşya materyal şunun 75%'ini geldi kalanını da ötek ettiniz. Yani miktarda ve süspette aldığın seviye turduğun ham eşyaya Xitay yardım müstepten idarecilik kılıvatıdı. Ondan başka dünyanın her qaysi yerlerine şu ziyali deyilayotgan Xitay fuqaralarini texnik öğrenişke əvəti batı demdi. Bu arkalık siz çıkış ihtimallık yok mu? Bunu mesela birinci Şarkı Türkistan'daki değil, onu Xitay popoz kıppak dünyaya, eğer sen bizge çipni kırmışsan, materyalini sana vermeyimiz deydi. Vermişsen, bu bırakın işlet, bağlanıp işimiz buraya işi. Japonya Xitay'nın aşı materyalini, çipni, burundan kelgenli konuya aşı, onu jigiri yakıp zapayla 10 yıl, 15 yıl yetkidek zapas kılıvağa ola. Ben mesela böyle Xitay satmasın ve Kırım kondak oluyor, Xitay'nın zor bir Kırım'ı o. Mesela yana amal yok, satıdı Xitay onu. Mesela Xitay hem yerler üstü, yakında Amerika çıgıradın, bir neçe Xitay'ını çıgıradın kırgazmadı. Çünkü ular sezgür Amerika'nınki tekniklerini ürünüp Xitay'a berip kelgenler. Yakında nurg'a işbirlerini tuttu. Onunki mesela Xitay'dan kelgen okuyucuların sanım da yama emas, xeli köp, neki ularni asasma ılgar sahası emas, felsefe öğrengen, siyaset öğrengen, masalaga, matematika, komünistçe matematikini yani kırmak naytası oldu. Şu akla çekler oturdu. Çekmişimi gay vaxtıda bu işbin degen malum cihetlerden Amerika falanını mırgıllap pul beralaydı. Yukarı teknikini başka alımlara milyon dolarla pul bası ulardan mırgı uççularını alalaydı. Hem uççurunu üye ekettiniz. Eketkenken o uççurunu eminleşik aşırış için birinci silde şu Asya esbab hünərlər bozuldu. İkinci sildə şunda ixtisaslıq adamlar bozuldu. Bunun nərini tapısınız? Bu ixtisaslıq adamlar bir işki emas, yüzlük buluş gerek. Çoğu laboratoriyada buluş gerek. Onun şu nərini buluş, şunun için kılanmaydı, bu kısıqlıqdaki kılanmaydı. Yani bir sual. Ondaqda Xitay şu 10 yıl yakın boldu. Nimilen boğan Amerika'dan boğan raqabet meselesi de dünyanın yanı sistemisini meme belgileyme deb akıl qalışıvatqanlıq bir pozisiyada ketivatqanlığı ve Alaska'da içilgan yığından keyinki Xitayның ilgirki Abtibaş yerisine ilgirki yumşaq yecib turgan muamelesine qattiq muamele o'zgartganligi ma'lum siyosat olsun. Bunda Xitay nemisiga tayanib bunda cho'ngchilik qildi? Shu iliq o'riq qavmin cho'ng deb qo'ygan Uyg'urlarni bu gaplarni bu qanday qildi? Iliq to'qsa ikki gangon bir ikki odam birga so'kishib qolsa, iliq polchiya so'kisholmaydigan odam hada boqirab mushtaqib ketadi. Iliq mushizga nima odam jinni turadi, talashmaydi.
Bir nadan bilan tanışıp qalsanız, nadan ikmini chiqib qalsa, sizni shunda vaqirab, tillab, bu deb tillaydi. Bizning WhatsApp gruplarida shunda jiq tillaydiganlar. Yan bir odamlar uni olg'ala qari yo'q yuraverdi. Shunga o'xshash Xitoyning birdan-bir qurol tillaydi, bir nima qildi. Amerikalar sen tillamasa, tillamamsa bu Yevropa davlatlari ularga chattig'i yo'q. Menga qani qilsam ixtilof manfaati bor. Qani qilsam meni ishim ilgari surdi. Bular diqqatini shuningga bekitilgan bular. Xalqning tillanishida qari yo'q bularning. Şöyle Xitoy tillasa, vaqirsa, nima shal bo'ldi? Ish shal bo'lmaydi. Şu başka ne var? Uygurların Huddi'yle Uygurlar Araplar tıllaydı, unda kıldı, Palestinlikler bunda tıllaydı, biz tıllaşmıyor. Nimişin alı buldu, Araplar üzme işini kılıyordu, Palestinlikler üzme işini kılıyordu. Sen üzerine işini, her konuda işte sen üzerine puhtla, üzerine çıkındatman, üzerine işini kıldı. Deyende. Şu hancılık aciz adam, bir numanda ya da saat aciz olan kişi şu vakıraydı, şu tıllaydı. Konuda bağ adam tıllamaydı, cinciriye verdi. Şimdi adli adetki turmushdagi falsafalar bular. Okey. Hem başka texnikalik meselelerle alakadar suallar bek inchki shikirikdi ekan. Ularni atlab o'tib ketdik hamda. Chunki asli maqsad bu soatdagi nimani cho'nqurlash emas, faqat bir abstrakt, yani bir umumiy bir şekilde tushunchaga bo'lish uchun u tushunchaga bo'lindi zaten. Şuna müşahede to'xtalib ders programına siz Ramazanlık nimaga kirib ketseniz 3 ekka ibodat o'chkiga. Şu bir aylık dini şu ayda adetler imkanlarını şu ayda Yunuscan'ın Kur'an'ını anılğaç İngilizce okup çıkıp ki hadisden bir okup meclisten naat hem yerden ki alimler şundan çık geldi. Meclis diyende şu keçe içili adamda konup yetip başta kıldı. Şularda yamancık birimini ünlüp getirirken ola çoğun alimler boğan dikenmiş uzun okup tetkik kılgan nurgun bir suallarını kötürüp yaparsınız. Çık ünlüş oldu. Ruhiyetimi açıda insanın maneviyatdagi açlıkını to'ldiradigan bir fursat berish kerak albatta. Unda o sizga rahatlik, bereketlik, rahmatlik, mandaq bir Ramazan tilaymiz. Bo'ldi, ko'p rahmat. Hammalarninki mana Ramazan barat yeydim, barat haftaga o'tib ketdik. Hammalarning baratiga, Ramazaniga muborak bo'lsin. Allah Taala nasip qilsa Ramazandagi yani ko'rishayli. Xudoyim bo'lsa aynan ko'rishayli. Bo'ldi, ufqa ko'p rahmat sana shunday maqtamlar. Rahmat. Unda aman bo'linglar sallallohu. Aman bo'linglar. Rahmat, maqla xo'sh. Muhtaram qarindoshlar, bugun program bu yoqqa qadar bo'ldi. Mevlon Yasin Efendi'ninki her bir program için saatlep izlenilen, küllep izlenilen, material ko'rdigan, ixchamlashtirib ekilib bizning mangimizga dehqon tilida, zag'ir tilimizda tushuntirish tirishadigan shu ro'yini bugun bir qatim ko'rgan bo'ldik. Inshaalloh oldimiz fursatda yana salomatchilik bo'lsa, yangi programmalarda ko'rishamiz. Pidayla ekranının programları yani devam kılır qarindoshlar, ertegelik yana Qur'onda nazar programımız normal devam kılır. Aman bo'linglar do'stlar, tavsiya qilib qo'yishni unutmanglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.